ertamandan kechgacha islomga qarshi so'zlarni eshitib katta bo'lib, o'zlarining ota-onalarining pok ibodatligini ko'rib, alhamdulillah ibodatini saqlab qolgan xolos, islomning pok hayotini ko'rgan emas. Islomni avval hayotda bir tatbiq qilinib, uni ko'ringki, unda ine shunday har kuni mahkama yuradigan kishilar bo'ladimi, yo'qmi buni keyin tekshirib ko'ring. Ammo islomni masxara qilib, musulmonlardan pokiza hayotni talab qilmang siz. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humuz zolimun. Kim Alloh tushirgan narsa bilan hukm qilmasa, bular haqiqiy zolimlar shulardir. Bun bilan ham kofir, ham zolim. Mana keyingi darsimizda inshaalloh keladi, fosiqlar ham shulardir. Xohlaganingiz ayting. Allohni hukmi bilan hukm qilmagan kishilarni kofir deysizmi, zolim deysizmi, fosiq deysizmi? Og'zingizga kelgan hamma yomon gaplarni aytishingiz mumkin bo'lyapti. Alloh subhanahu va taoloning hukmi bu pok hukmida. Bu hukmni hukm qilmagan ahvol kishining ahvoli shu bo'lsa, bu hukmni masxara qilgan odamning ahvoli qanday bo'lar ekan? Bu hukm endi bu zamonga to'g'ri kelmay qoldi degan kishining ahvoli nima bo'lar ekan? Shu vaqtda iymondan chiqadi. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh taoloning so'zi tafsiri va sababi nuzuli haqida so'ralyapti. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun oyat. Va bu oyatlarning davomida kelgan va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul fasiqun. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul zolimun. Birinchi oyat: kim Alloh nozil qilgani bilan hukm qilmasa, ular kofirlardir. Keyingisi: kim Alloh nozil qilgani bilan hukm qilmasa, ular fosiqlardir. Keyingisi: kim Alloh nozil qilgan narsalar bilan hukm qilmasa, ular zolimlardir. Mana bu 3 oyat. Bu 3 oyatlarning hammasi oyatlarning siyoqiga qarasak, siyoqi degani kelayotgan mavzusiga qarasak, hammasi ahli kitoblar haqida kelgan. Ya'ni ahli kitoblar yahud nasroniylar haqida gap ketayotganda shu oyatlar ularning zikrini ortidan kelgan. Va sababi nuzul ham shunga o'xshagan, ahli kitoblar haqida nozil bo'lgan. Buni Imom Ahmad va Imom Muslim va boshqalar Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu aytadilarki, murra ala nabi sallallohu alayhi vasallam bi yahudiyyin muhammam فدعاهم فقال هكذا تجدون حد الزاني في كتابكم قالوا نعم فدعا رجلا من علمائهم فقال أنشدك بالله الذي أنزل التوراة على موسى هكذا تجدون حد الزاني في كتابكم فقال لا والله ولولا أنك نشدتني بهذا لم أخبرك نجد حد الزاني في كتابنا الرجم ولكنه كثر في أشرفنا فكنا إذا زنى الشريف تركنا وإذا زنى الضعيف أقمنا عليه الحد فقلنا تعالوا حتى نجعل شيئا نقيمه على نقيمه على الشريف والضعيف فاجتمعنا على التحميم والجلد. Barobni ozib aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldidan bir yahudiy o'tib qoldi, yuzi ko'mirga bo'yalgan yahudiy. Yuzini qop-qora qilib ko'mirga bo'yangan. Shunda Rasululloh ham yahudlarni chaqirdilar. Zino haddi sizlarning kitoblaringizda shunaqami dedilar. Ya'ni haligi qoraga bo'yalgan u yahudlarda zinoning haddini shunaqa qilib olishgan bo'lgan. Ya'ni bir inson zino qilsa, uni yuzini qoraga bo'yab, ba'zi voyatlarda kelgan erkagini ham, ayolini ham yuzini qoraga bo'yab, ularni bir eshakka o'tkazib, birini orqachasiga, birini oldinchasiga qilib eshakka o'tkazib, xalqni ichida sharmanda qilib aylantirib yurishgan. Mana bu yuzi qoralar zino qilibdi deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudlarni hozir chaqirib so'rayaptilarki, zino haddi sizlarda shunaqami deyaptilar. Shunda ular ha deyishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni olimlardan birini chaqirdilarda, sendan Alloh nomi bilan so'rayman. Musoga Tavrotni nozil qilgan zot nomi bilan so'rayman. Zinoni haddi sizlarni kitoblaringizda shunaqami dedilar. Ya'ni qasam ichtiryaptilar. Musoga Tavrotni nozil qilgan Alloh nomi bilan sendan so'rayman deganda, ya'ni ular hozir Allohga iqror bo'lar edi. Ular Allohga iqror bo'lar edi. Ana shuning uchun hozir ularga Alloh nomi bilan so'rayaptilar. Shunda ular aytdiki, yo'q, Allohga qasam, zinoni haddi bizda unaqa emas dedi. Agar mendan Alloh nomi bilan so'ramaganingda aytmagan bo'lardim, deyapti. Ana shuning uchun ham hozirgi kunda aytiladi. Hozirgi kundagi musulmonman degan insonlardan-da rozg'uyroq bo'lgan yahudlar.
Hozirgi kunda musulmonlar ham Alloh hukmini o'zgartiryapti. Xuddiki yahudlar o'shanda o'zgartirganidek. Lekin farq shundaki, yahudlardan mana Alloh nomi bilan so'rayman, rostini ayt, o'zi shunaqami Allohning kitobida desa, ba'zilar yana gapda aylantiradi. Unaqa emas, bunaqa emas deb gapda aylantiradi. Yahudlar rostini aytib qo'ydi. Yo'q, Allohga qasamki, bizning kitobimizda aslida zinoning haddi unaqa emas edi dedi. Yana bir bo'lim nuqta bor. Nima bo'lganda ham yahudlar zinoga had qo'yim qilishardi. Mana zino qilgan erkak bilan ayolning yuzini qoraga bo'yib, xalqni ichida sharmanda qilib yurishibdi. Hozirgi kundagidek zinoga ruxsat berib qo'yilmagan edi. Ya'ni bu ruxsatnomadan o'tgan fohishaxonalar bo'lsa, joiz ekan, ruxsat berilgan uslubda zino qilsa joiz ekan. Modamiki meditsina ko'rigi ostida bo'lsa, zino qilsa o'zining ishi degan gaplar, bu narsalar yo'q edi yahudlarda ham. Hozirgi kunda musulmonman deb da'vo qilayotgan insonlar, mana bu insonlarda mana shu narsalar go'yoki bir ruxsat deb bo'lib qolgan. Yoki zino mutlaqo jazosiz. Hozirgi kunda shunaqa. Zino mutlaqo jazosiz. Har yo'lda zino qilib yotdi. Bunday musulmonchilik nima deysin, yahudlarda ham yo'q edi bu narsa. Shuning uchun ularda shu narsani Rasululloh Alloh nomidan so'ragandan keyin rostini aytishyapti mana. To'g'ri, bizda zinoning haddi asl unaqa emas, o'zgartirdik deyapti. Qanaqa edi zinoning haddi? Ularda ham ularning kitobida ham zinoning haddi tosh biron qilib o'ldirish edi zinokorlarni. Shunda ular aytishdiki, bizni ichimizda lekin sharafli odamlar zino qilganda zino ko'payib ketdi. Hali sharaflilar o'ldirolmaydi. Shuning uchun sharaflilar zino qilsa, harakini qo'yib yuborardik. Ya'ni o'ldirolmaymiz bu sharafli odam deb. Lekin bir bechora zino qilsa, olib kelib tosh biron qilib o'ldirib yubordik. Bir bechora, hech kimi yo'q, kambag'al bechora zino qilsa, olib kelib tosh biron qilib o'ldirib yubordik. Mana qarang, demak ular hali Alloh ta'dini qoyim qilyapti mana. Faqat zaifga qoyim qilyapti, sharaflikka qoyim qilmayapti. Lekin shunda ham Alloh yaydi, "Fama yoman lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun" deb nomladi. Kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ana shular kofirlardir deb nomladi. Ana shular kofirlardir deb nomladi. Agarcha Allohga qirob o'tirgan bo'lsa ham, agarcha to'g'ri qilish kerak deb ma'noga o'xshab qirob o'tirgan bo'lsa ham, agarcha qisman qilayotgan bo'lsa ham, tamomiy qilmaydimi? Tamom, o'shlar kofirlardir dedi. Shundan keyin ular nima qilishdi? Yahudlar aytdiki, shundan keyin biz qarasak, biriga qoyim qilyapmiz, biriga qoyim qilmayapmiz. Shuning uchun qo'ylar yangicha bir hukm chiqaraylik dedikda, ularda ana shunday yuzini qoraga bo'yashlik hukmini chiqardik deyishdi. Shundan keyin mana ular, demak, yahudlarda ana shu yuziga qoraga bo'yashlik hukmi chiqib qoldi. Mana shunda yuqoridagi oyat tushgan. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun. Kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilsa, ular kofirlardir degan. Kim Alloh nozil qilgan bilan hukm qilmasa, ular fosiqlardir. Kim Alloh nozil qilgan narsalar bilan hukm qilmasa, ular zolimlardir degan oyat tushgan. Ya'ni mana bu sababi nuzuldan bilinyaptiki, bu 3 oyatni hozir masalan kimdir aytishi mumkinki, demak mana borakan u kofir bo'lmaydiganlar ham Alloh nozil qilgan bilan hukm qilmasa fosiq bo'ladigani bor ekan mana. Alloh nozil qilgan bilan hukm qilmasa zolim bo'ladigani bor ekan mana. Nimaga faqat sizlar kofir bo'ladigani oldinglar desa, oyat sababini nuzul bayon qilyaptiki, mana ular hammasi bir xil sifatli kofirlarga tushyapti, yahudlarga. Yahudlarni kim aytadi ular kofir emas, fosiq deb? Yahudlarni kim aytadi ular kofir emas, shunchaki zolim deb? Hech kim aytmaydi gapni. Demak, oyat hozir kimga qaratilgan? Aynan tushligi oyatning sababi o'sha yahudlar haqiqiy kofirlar haqida tushgan. Aslida wal kafirun hum zolimun, Alloh zolim deb kofirni ham nomlagan. Ha, kofirlarni ham Alloh taolo fosiq ham deb nomlagan. Shuning uchun ahli sunna va jamoat ulamolari mazhabida rajih qavlda mana bu 3 oyatdagi sifatlar hammasi bir xil shaxsga kelgan. Mana oyat sababini zulmini bayon qiladi. Hammasi bir xil shaxsga kelgan, ya'ni o'shalasi ham kofir bo'ladi. Fosiqi ham kofir, zolimi ham kofir, kofiri ham kofir degan. 3 xil sifat bilan aytayotganda, ularda 3 xil qilmishi borligini bayon qilish uchun aytyapti. Ya'ni bir odamda masalan 3 ta sifat jamlanadi. Ham kufr, ham fosiqlik, ham zolimlik jamlanadi. Ana uni endi kufrni ustiga kofir bo'lib, fosiq bo'lib, zolim bo'lib ketgan deb bir darajada qay darajada uni yomonligini ko'rsatish uchun 3 xil sifat bilan aytiladi. Bu degan bildirmaydiki, kofir emas ekan bu, shunchaki zolim ekan, shunchaki fosiq ekan degan ma'noni bermaydi. Bu birinchidan, ikkinchidan Alloh taolo oyatda aytadi. Bundan boshqa yana ochiq oyatlar bor. Fala va robbika la yu'minun. Alloh taolo aytadi, "Robbingizga qasam, iymon keltirmagan bo'ladi. Hech kim iymon keltirdim degan da'vosi to'g'ri emas. Hatto iymon keltirdim desa ham, hatto yuhakkimuka fima shajara baynahum. Qachon iymon keltirgan bo'ladi? O'rtada chiqqan har qanday nizoda sizni hakam qilmaguncha. Har qanday o'rtada chiqqan nizoda, talashuv, tortishuvda inson agar Allohning rasulini hokim qilmasa, ya'ni Alloh hukmini hukm demasa, ana shunda Alloh aytayaptiki, o'ziga qasam ichib iymon keltirgan emas ular deyapti. Keyin shunchaki
Bu Allah'ın Resulüne hakem koyuşu hemmez. Hatta yuhakimuke fîmâ şecere beynehum. Thümme la yecidu fî enfusihim haracan mimma qadayt. Kigin siz kılgen hükmünüzden onlar kumilede hiç kendi haraç koymasını gerek. Yani kumilede gene kürret koymasını gerek. Doğru mu iken şu hüküm? Şunu kısam yakşı mı iken? Şunu kısa inime buluyken deyin gibi koymasını gerek. Ve yusallimu teslime çünkü tamamen teslim buluş gerek. Ana şunda gene onlar iman kildirgen bulad diyelim. Ana şunda gene onlar iman kildirgen bulad. Allah Teala başka ayetlerde bir kança ayetler var. Bunga ya'ni bir qancha oyatlar bor. Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmaslik bu kofirlik ekanligi. Yana bir oyatda Alloh Taolo aytar ekan Nur surasida: "Va ida du'u ilallohi va rasulihi liyahkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun." Bu odamlar borki, ularda Alloh rasuliga chaqirilsa, kelinglar Alloh rasulining hukmini qilaylik deyinsa, ulardan bir firqalar yuz o'giradi. Yana shuni tushunmaylik mana. Demak, Alloh rasulining hukmini qilaylik deganda yuz o'girgan kimsalarni Alloh hozir 3 xil sifatgagina tushiryapti. Ularni 3 xil sifatga tushiryapti, oyatda keladi hozir. Wa iyyakum lahum laqiyatu ilayhi muz'inin afi qulubihim marad. Birinchisi qalbida marazi bormi ularda degan. Birinchisi qalbida marazi bormi ularda degan, ya'ni yuz o'girayotganlarda. Demak, eng kamida qalbida marazi bor degan. Yaxshi odam bo'lmaydi hech qachon Alloh nozil qilgan bilan hukm qilmayotgan inson. Keyin bu qalbida marazi bo'lish, qalbdagi maraz 2 xil bo'ladi. Marad e'tiqod bu munofiqlik degan, e'tiqoddagi kasallik. Va marad shahva degani, shahvat kasalligi qalbdagi. Bu qalbdagi shahvat kasalligi to'g'ri, insonni kofir qilmaydi, lekin qalbdagi e'tiqod kasalligi insonni kofir qiladi, bu bilijmo. Munofiqlarning ancha qalbida e'tiqod kasalligi bor. Hozir bu oyatda aytilayotganda ularning qalbida kasalligi bormi deganda, u shahvat kasalligi tushmaydi birga. Demak, o'z-o'zidan chiqyaptiki, bu e'tiqod kasalligi haqida gapirilyapti. Demak, Alloh taolo ularni hozir ularning qalbida marazi bormi deganda, ular munofiqmi degani. Munofiqlar kofir agar haqiqiy munofiq bo'layotgan bo'lsa. Amir Tabu oyat nomida aytadik, yoki ular shak qiladimi Alloh rasulining hukmidan. Bu ham kofir bo'ladi kim Alloh rasulining hukmidan shak qilsa. Uchinchi ehtimolda aytadiki, am yahafuna ay yahif Alloh alayhi va rasuluh. Yoki Alloh rasul ularga zulm qilishdan qo'rqami deydi. Bu ham kufr e'tiqod. Alloh rasulining hukmini qilsak, zulm qilib qo'yamiz deyishlik ham kufr e'tiqod. Demak, Alloh taolo aytayaptiki, kim Alloh nozil qilgan hukmga chaqirilganini yo'l o'girsa, shu uchta odam bittasi bo'ladi. Yo qalbida bor, manazi bor, munofiq bo'ladi, yoki bo'lmasam, ha bu shakda bo'lgan munofiq bo'ladi, yoki bo'lmasam, Alloh rasulining hukmini zulm deb o'ylatgan munofiq bo'ladi. Boshqa ehtimol yo'q. Shuning uchun bunda ustiga Taymiyor amalda aytganlarki, qaysiki o'rinda Qur'onda al-kafirun deb alif lam bilan kelsa, mana bu dindan chiqaruvchi kofirlik bo'ladi degan. Taymiyor amalda shunaqa degan. Mana bu dindan chiqaruvchi kofirlik bo'ladi degan. Kim bu oyatlarda kofir ham bo'ladi, zolim ham bo'ladi, fosiq ham bo'ladi degan bo'lsa, u marjuh qavl. U marjuh qavl. Hattoki uni ba'zi olimlar aytgan bo'lsa ham. Masalan, Shayx Ibn Usaymin rahimahulloh aytgan bo'lsa ham, biz raddiya bildirayotganimiz yo'q edi Shayx Ibn Usayminga. U ahli sunna va jamoa ulamolari faqat Shayx Ibn Usaymin, Shayx Ibn Bozdan iborat emas. Shayx Ibn Usaymin, Shayx Ibn Boz to'g'ri ahli sunna va jamoa ulamolaridan, lekin ulardan shu zamonda yashayotgan ham, va undan oldin o'tgan ham ularda hammasida ulamolarda aslida aksarida ittifoq bo'lgan bu narsa u Alloh nozil qilganidan hukm qilmaslik dindan chiqaradigan kofirlik. Bu asli katta mavzu. Bu bir og'iz 5 daqiqa 10 daqiqalik gap bilan hal bo'lmaydi. Kim bu muammo borada agar batafsil so'zni istasa mana sizlarga darslar guruhida tashlanayotgan Navoqidul Islom islom buzuvchi amallar darsligini eshitsin. Bunda mana shu kifoya qilinadigan ma'lumotlar bor inshaalloh. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: kofirlarni g'iybat qilish ham harommi yoki joizmi debdilar. Aslida g'iybat musulmonlar bilan musulmonlar o'rtasidagi ishga aytilinadi. Chunki Alloh taolo g'iybatni harom qilganda aytganki: "Va la yaghtab ba'dukum ba'dho." Ba'zilaring ba'zilaringni g'iybat qilmasin degan. Arab tilida ba'dukum deganda sizlar deyapti. Ya'ni Qur'on kimga xitob qilyapti? Qur'on kofirlarga gapirgani yo'q, sahobalarga gapiryapti. Ya'ni mu'minlarga degani. Demak, ba'zilaring ba'zilaring deganda mu'minlar nazarda tutiladi. Kofir bizning ba'zimiz emas. Kofir bizning ba'zimiz emas. Bizning ba'zimiz kim? Rasululloh mu'minlardan sifatlaganda masalul mu'minina fi tawadduhim va tarahumihim kamasalil jasadil wahid. Mu'minlarda o'zaro rahimdilligi, bir-biriga bo'lgan muhabbati bir jasaddek deganlar. Demak, bir jasaddek bo'lgan kim? Mu'minlar faqat. Kofirlar emas. Kofirlar bizning jasaddan emas. Ular boshqa jasad. Alloh oyatda aytayaptiki, g'ibat oyatida ba'zilaring ba'zilaringni g'ibat qilmanglar. Ya'ni
Bir mu'min mu'minni g'ibat qilmasin degani. Oyatning ma'nosi shunaqa. Oyatning davomini ham qarang. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Birlaring birodarining go'shini o'lik holatdagi go'shini yeyishlikni istamaydi degan. Yomon ko'rasizlar u. Shuning uchun g'ibat qilmanglar degan. Oyatni qarang. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi. Birodarining go'shi deyapti. Kofirga qarab birodarim demaysiz u. Kofir bizni birodarimiz emas. Akhih deganda akh kalimasi arab tilida akasi yoki ukasi degani aslida. Endi ma'lumki, aka ukalik ikki xil bo'ladi. Nasab jihatdan aka ukalik bo'ladi, din jihatdan aka ukalik bo'ladi. Hozir oyatdagi ma'no ana shu, din jihatdan bo'lgan aka ukalik. Bu ulamolar, tafsir ulamolar o'rtasida ittifoq qilingan bu ma'no, ya'ni din o'rtasidagi aka ukalik sanaladi. Hech qachon mu'min bilan kofir bir-biriga aka uka, ya'ni diniy aka uka, diniy birodar bo'lmaydi. Agarchi nasabdan birodar bo'lsa ham, baribir u birodar deb nomlanmaydi. Buning dalili Nuh alayhissalom o'zining kofir o'g'li cho'kib o'lgan paytida Alloh taologa aytadiki: "Robbi inna ibni min ahli va inna va'daka al-haq." Ey Robbim, mening o'g'lim mening ahlimdan edi-ku. Sening va'dang haq edi-ku. Ya'ni sen ahlinga najot beraman degandingku. Nega o'g'limga najot bermading deganda Alloh taolo aytadiki: "Innahu laysa min ahlik." U sening ahlingdan emas deydi. Qarang, aslida o'zini pushtidan bo'lgan o'g'li, lekin diniy rishta o'rtada yo'qolgandan keyin, yo'q, bu sendan emas dedi Alloh. Demak, kim bizdan bo'ladi? Diniy rishta bizni bog'lab turganlar. Ularki mu'minlar. Ha, demak, oyat ochiq dalolat qilyapti, g'ibat. Kim o'rtasidagi g'ibat? G'ibat deyiladi. Mu'min bilan bir mu'min o'rtasidagi g'ibat g'ibat deyiladi. Xuddi shuningdek, g'ibat haqidagi hadisda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki: "Zikruka akhaka bima fihi, in zakarta akhaka bima fihi faqad ghtabta." Agar bir birodaringda bo'lgan xislat bilan uni gapirsang, ana uni g'ibat qilsan deganlar. Ko'pchilik o'ylaydi-da, ha, o'zida bor-ku, men g'ibat qilganim yo'q, o'zi shu sifat bor-ku deydi. Xo'p, bor. Lekin sen shuni yuziga aytmadingmi? Orqasidan gap sasitdingmi? G'ibat qilsan deganlar. Endi hadisda o'zbek tegishli joyini qarang. Zikruka akhaka. Akhaka, ya'ni birodaring degani, ukang degani, akang degani. Birodaring, akang, ukang deyapti. Qanaqa aka uka bu? Nasab jihatdanmi, din jihatdanmi? Albatta din jihatdan. Nasab jihatdan bu hozir aka uka emas. Albatta din jihatdan aka uka. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, sen uni demak g'ibat qilsan. Agar unda shu xislat bo'lsa. Agar illam yakun fihi ma zakartahu faqat bahattahu. Agar sen gapirgan gaping u birodaringda bo'lmasa, sen unga tuhmat qilsan deganlar. Ikkala holatda ham sen gunohkorsan. Shuning uchun bir odam, bir inson orqasidan gap chiqarib yuribdimi, bilaveringki, ichida maraz bor odam. Hech qachon nasihatni istayapman men, shunchaki ogohlantirmoqchiman, shunchaki odamlarga ko'rsatib, yo'q, unaqa bo'lmaydi. Nasihat istagan odam o'ziga chiqib gapiradi. Hech qachon orqasidan pishing qilmaydi. Demak, bir birodaringizni, ya'ni shu musulmon deb tan olasizmi yoki kofir deysizmi? Kofir desangiz, xo'p, bilganingizni gapiring. Lekin musulmon deb tan olasizmi? Ikkala holatda ham gapirish mumkin emas. Unda sifat bo'lsa ham, unda bu sifat bo'lmasa ham. Demak, mavzuga qaytaman. G'ibat nima? G'ibat musulmon bilan musulmon o'rtasidagi g'ibat, g'ibat deyiladi. Xuddi shuningdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vadoda umrlarining oxirida qilgan hajda aytadilar: "Inna dima'akum va amwalakum va a'robakum haromun alaykum." Ey mu'minlar dedilar. Sizlarni qonlaring bir-birlaringa harom, qonlaringni to'kmanglar. Mollaring bir-birlaringa harom, birovning molini nohaqdan yemanglar. Obro'laring bir-birlaringa harom, birov mu'minning obro'sini nohaqdan to'kmanglar. Hadisni qarang. Dima akum, qonlaring kimga aytilyapti bu? Musulmonlarga aytilyapti. Mollaring kimga aytilyapti? Musulmonlarga aytilyapti. Obro'laring kimga aytilyapti? Musulmonlarga aytilyapti. Sizlar, ya'ni Rasululloh kimga gapiryapti? Mushriklarga gapirgan yo'q. Oldilar turgan musulmonlarga gapiryaptilar. Mana bu ham yana bir ta'kidki, g'ibat mu'min bilan mu'min o'rtasidagi ishga g'ibat deyiladi. Kofirni g'ibati yo'q. Dalil Alloh taolo chunki kofirni bizga o'zi qonini halollab qo'ydi. Alloh bizga kofirni molini halollab qo'ydi. Endi bir insonni qoni halol bo'lsa, moli halol bo'lsa, uni obro'si qoladimi? Yani nimasi qoladi uni?
qoni halol, moli halol, obro' qilam. Endi qonsiz, molsiz unga obro' qayerdan keladi o'zi? Ya'ni men hozir shunaqa kofirni nazarda tutyapmanki, muharrab bo'lgan kofirni nazarda tutyapman. Muharrab degani biz bilan jang qilayotgan kofirlar. Musulmonlarga qarshi kurashayotgan kofirlar. Ularni g'ibat qilish g'ibat sanalmaydi, halol. Ko'pchilik hozir nodonlik qilib, bir kofirni gapirsangiz ham, g'ibat qilyapsan, orqasidan gapiryapsan deydi-da. Yo'q, g'ibat mu'min bilan mu'min o'rtasida bo'ladi. U kofirda Alloh bizga qonini, biz bilan jang qilib turgan kofirni bizga qonini, molini halol qilib qo'ygan bo'lsa, obro'si batari qalovini halol bo'ladi. Xuddi shuningdek, bu yerda faqat bir narsani istisno qilishimiz kerak. Shunday kofirlar borki, Alloh bizga ularni qonini ham, molini ham harom qilgan. U kofirlar muahad, biz bilan o'rtada bir ahdi bo'lgan kofirlar. Ya'ni kelishuvi bo'lgan kofirlar. Biz bilan kelishgan. Sen menga teginmaysan, men senga teginmayman degan o'rtada ittifoq bor. Ana shunaqangi kofirlar bo'lsa, unaqangi kofirni molini Alloh bizga harom qilgan. Illallazina ahadtum minhum famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Agar o'sha kofirlardan degan, o'rtada ahd tuzgan kofirlaring bo'lsa, ular sizlarga turib bersa, sizlar ham ularga turib beringlar deydi. Sharti shu. Ular bizga turib beryaptimi? Bizning qonimizni to'kmaganmi? Bizning molimizni yemaganmi? Bizning obro'yimizni to'kmaganmi? Biz ham o'shani qonini to'kmasligimiz, biz ham uni molini yemasligimiz, biz ham uni obro'sini to'kmasligimiz kerak bo'ladi. Takror aytaman, sharti agar ular shuna bizga turib berayotgan bo'lsa. Lekin o'zlaricha qonun chiqarib olgan. Lekin u qonunlar musulmonlarga kelganda ishlamaydi. Demak, ular va'dani buzdi degani. Qoni ham, moli ham, obro'si ham hurmati yo'q bizga. Chunki ular va'dani buzdi degani. Ammo agar ularga va'daga vafo qilsa, biz ham ularga vafo qilishimiz kerak. Alloh taolo oyatda shuni beryapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda ham shunday deganlar. Agar kim bir muahadni o'ldirsa, ya'ni o'rtada ahd bo'lgan bir kofirni o'ldirsa, yoki uni haqorat qilsa, bir rivoyatda kelganki, kim nohaqdan bir shunaqangi ahdlashilgan kofirni o'ldirsa, jannatda hidini ham hidlamaydi degan. Agarchi o'ldirilgan odam kofir bo'lsa ham. Nega? Chunki bu islom hurmatini poymon qildi. Musulmonlar unga omonlik berib o'tiribdi, bu kishini o'ldiryapti kelib. Hamma musulmonlarni, islomni, Allohni obro'sini bulg'adi bu odam. Gap kofirda emas, gap shuncha insonning nomini bulg'aganligida. Demak, ana shunaqangi o'zaro ahdlashilgan, o'zaro ittifoq bo'lgan kofir bo'lsa, o'sha kofirni g'ibat qilishligimiz, uni molini to'kilinishligi, molini yilinishligi yoki uni qonini to'kilishligiga olib kelishligi mumkin bo'lganligi uchun unaqangi kofirlarni g'ibat qilinmaydi. Bu ham lekin mu'minni g'ibat qilish darajasida emas. Yana kofirlarni haqoratlash ham, ularni g'ibat qilish ham joizligiga dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hassan ibn Sobitga aytganlar. Uhjuhum va Jibril ma'ak. Hassan ibn Sobit Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shoirlari bo'lgan. U kishi shoir bo'lgan. Mushriklar Rasulullohni mazharalab she'r aytganda, Rasululloh Hassonga aytganlarki, "Sen ham ular mazharalar, ularni mazharalab she'r aytgin, Jabroil sen bilan" deganlar. Jabroil sen bilan yoningda. Haligini shijoatlantirganlar. Ularni mazharalab she'r aytgin deganlar. Demak, mana mazharalab she'r aytilyapti kofirlar, g'ibat qilyapti degani. Lekin joiz bo'lyapti. Nega? Chunki ular bizni o'zi g'ibat qilyapti. Qayerda bo'lsa bir musulmonning ustidan kulsa, qayerda bo'lsa bir soqolli erkakni ustidan kulib, uni kerak bo'lsa haqoratlasa, qayerda bo'lsa bir hijobli ayolni ko'rib ustidan uni haqoratlasa, tiga chog'lik qilsa, qanaqa kofir bizga nisbatan hurmati bo'ladi? Hech qanaqa bizga nisbatan unaqa kofirning hurmati bo'lmaydi, Alloh alam. Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Savol beradilar. Ba'zi insonlarni kufrda o'lib ketgan kofir desak, tog'utlar yoki boshqalarni, odamlarda ko'p tushunmovchiliklar bo'lyapti. Qayerdan bilasan, o'lishidan oldin tavba qilgandir. O'lishidan oldin tavba qilgandir. Nima haqqing bor bir insonning holatini bilmasdan turib kofir deyishga degan shu gap. Odamlarda hammasida ana shu og'zidan aylanib yurgan gap. Bu og'ir hukm. Kofir deyishlik. Nima haqqing bor deydi. Bu masalani yechimi nima deydilar? Ko'pchilikni mana shu narsa haqiqatdan hozirgi kunda aldab qo'yib. Birinchidan shu mavzuga kirishdan oldin shu odamlarga men aytishim kerak. Kasallik kasalligini kim biladi? Nima uchun kasalligini? Tabib biladi. Dehqon ham kelib, "Mana kasal, mana sog'" deyavermaydi. Hamma narsani egasiga qo'yish kerak.
o'zlaricha kelib dehqonga raddiya bildira olmaydi. Dehqonchilikni o'zi biladi deydi. Lekin shariatga kelsa hamma olim. Og'zini to'ldirib gapiraveradi xayoliga kelgan gapini. Shu odamlar ogoh bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. Inna rajul la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah la yulqi laha bal fayahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Bu odam Allohning g'azabini qo'zg'atadigan bir gapni gapiradi. Xayoliga ham keltirmaydi nima deyotgan, valjiravoraveradi. Jahannamning 70 yillik tubiga yiqiladi deganlar. O'zi bilmaydi nima deyotgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tillarini ushlab Muozga aytganlar. Sakilatki ummuka ya Muoz, oning seni yo'qotsin ey Muoz. Mana shuni ushlab mahkam ushla deganlar. Mahkam tishlab yur. Ya'ni gapirma bilmagan narsangni. O'qidingmi o'zi biror kitobni oxirigacha? Kelib ol, mu'min emas, kofir, kofir emas, mu'min deysan. Qur'onni boshidan oxirigacha bir tafsirini o'qib chiqdingmi hech bo'lmasam? Yoki biror bir hadis kitobni boshidan oxirigacha Imom Buxoriydimi, Muslimni o'qib chiqdingmi? Nimaga gapirasan shariatdan? Ya'ni inson gapiryapti. Xo'p, sen qabul qilmading, men shunaqaman. Qaysi jur'at bilan gapirasan? Umrida qo'liga kitob ushlamasdan o'zi quloqmi lav yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib yurgan gapini gapiradi. Bu gapni qarang endi. Ya'ni bu tavba qilgandir. Alloh nima degan Qur'onda? Siz tavbani senga o'rgatgan zot. Tavba haqida Qur'onda nima degan? Yoki senga shu tavba qilishni o'rgatgan domlang, mullang o'sha oyatni o'rgatmaganmi? Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Fa in tabu", qarang tavba qanaqa bo'ladi. Tavba ikki xil bo'ladi. Banda bilan Alloh o'rtasida qilingan gunohga tavba. Bandalarga zulm qilib qilingan gunohga tavba. Ikki xil bo'ladi. Agar bir inson o'zi bilan Alloh o'rtasidagi gunohi bo'lsa, bandalarga tavba qilmas. Ya'ni o'zi bilan Alloh o'rtasidagi gunohi degani o'zi yolg'iz qolganda masalan bir ma'siyat qilgan. O'zi yolg'iz qolib bir fahsht qilganmi, bir narsani qilgan. Mana bu gunohda o'zi bilan Alloh o'rtasida tavba qilsa albatta bunda hech qanday muammo yo'q, tavbasi qabul. Tavbasi qabul. Lekin bandaga tegishli gunohdachi? Zulm qilgan, o'ldirgan, qamagan, quvgan, yo'qotgan buni birovga tegishli bo'lgan gunohda Alloh nima deydi? Fa in tabu, agar tavba qilsalar. Yoki boshqa oyatda illallazina tabu illo kim tavba qilsa, tavba qanaqa bo'ladi? Va aslahu isloh qilsalar deydi. Ya'ni o'tmishda qanday buzg'unchilik qilgandek shuncha isloh qilish kerak. Illallazina tabu va aslahu va isloh qilgandan keyin oyat davomini qiling. Oyat bu, meni gapim emas. Va bayyanu shuni tavbasini bayon qilsalar, chiqib oshkora e'lon qiladi. Ey odamlar, men shunday notavon bo'lib yurgan ekanman. Bilib qo'yinglar mana men tavba qildim deydi. Va bayyanu ana shular tavbasi tavba deyiladi. Ana shular tavbasi tavba deyiladi. U o'limidan oldin tavba qilgan, u Firavnning o'limidan oldin tavba qilgan. Amantu annahu la ilaha illa allazi amant bihi banu isroil. Banu isroil iymon keltirgan Allohga men ham iymon keltirdim degan. Wa laysati at-tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at. Alloh Qur'onda aytayapti. Tavba bu gunohlarni qilib, hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an. Birlariga o'lim hozir bo'lganda bo'ldi endi men tavba qildim deydiganlarga emas. Valallazina yamutuna wa hum kuffar kofir bo'lib o'lib ketganlarga emas tavba. Bayon qilish kerak odamlarga chiqib, qancha buzg'unchilik qilgan bo'lsa shuncha isloh qilish kerak. Ya'ni tavba qanaqa bo'ladi? Tavba. Tavba tavba surasida aytgan. Illallazina tabu. Fa in tabu. Fa in tabu va aqomus solata va atuz zakata fa xallu sabilahum. Agar tavba qilsalar, bo'ldimi? Yo'q. Namozni qoyim qilsalar, bo'ldimi? Yo'q. Va atuz zakata zakotni ado qilsalar, ana shunda ularning yo'lini bo'sh qo'yinglar. Bo'lmasa yo'lini bo'sh qo'ymaymiz. Alloh aytayapti mana, shundagina yo'lini bo'sh qo'yasizlar deyapti. Ya'ni shundagina teginmaysizlar bo'ldi ularga. Necha sharti bor ekan? Tavba qilish, namozni qoyim qilish, zakotni ado qilish. Boshqa oyatda aytadi. Illallazina tabu. Ya'ni bu ham shu xuddi boshqa oyat, o'zi bundan hadisda in tabu va in tabu va aqomus solata va atuz zakata fa ikhwanukum fid din. Agar tavba qilsalar, namozni qoyim qilsalar, zakotni ado qilsalar, dindagi birodarlaring deydi. Shundagina birodaringiz bo'ladi. Shunchaki tavba qilgani bilan emas, namoz o'qiydi, zakotni ado qiladi. Shundagina birodaringiz bo'ladi. Ikkita oyatmi? Bunga ham qo'rqmasangiz, hadisni eshiting, sahih hadis. Umirtu an uqatilan nas.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Men odamlarga jang qilishga buyurildim. Umirtu buyurildim deyapti. Kim buyuradi? Alloh buyuradi. Terrorist desangiz ham shu hadisda aytamiz Alloh buyuradi. Umirtu an uqatilan nas. Odamlarga urush qilishga buyurildim. Kimdir kib aytsa-ki Rasululloh buyurilgan biz emas desa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurilgan biz emas desa. Alloh nima degan? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizlarga o'rnak shu Rasululloh degan. Rasululloh aytayaptilar, umirtu an uqatilan nas. Odamlarga jang qilishga buyurdim. Qachongacha jang qiladi? Hatta yashhadu alla ilaha illalloh va anna Muhammadan rasululloh. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb guvohlik bermaguncha. Guvohlik berish kerak, aytish emas, shuni tushuning. Guvohlik. Guvohlik nima degani? Bir inson qachon guvohlik bera oladi? Bir narsani ko'rgan, eshitgan bo'lsa, ya'ni shu darajada aniq bilgan bo'lsa guvohlik beradi. La ilaha illalloh deb ma'nosini tushunib guvohlik bergan insongina mu'min deyiladi. La ilaha illalloh degan haligidaqa shu tog'utga o'xshagan la ilaha illalloh degan odam mu'min bo'lmaydi. Uni guvohlik bergan odam degani tushunib, nima deyotganini tushunib, dodiramasdan aytgan odam mu'min bo'ladi. Hatta yashhadu alla ilaha illalloh. Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berish kerak. Bo'ldimi? Yo'q. Hadis davom qiling. Va yuqimus solat. Namozni qoyim qilganlaricha. Va yu'tuz zakat. Zakotni ado qilganlaricha. Mana shu 3ta ish. Fa iza fa'alu zalik, agar shuni qilsalargina asomu minni dima'ahum va amvalahum. Shundagina qonlari mollarini mendan saqlaydi. Nima degani? Shundagina musulmon bo'ladi degani. Bo'lmasam qoni halol, mol halol. Bo'lmasam qoni halol, mol halol degani. Islom haqqi bundan mustasno deganlar. Ya'ni Layla Muhammad rasululloh namoz o'qib roza tutgandan keyin ham islomning huquqlari bor baribir uning ustida. Illa bi haqqiha tauhid haqqi bor uning ustida. Ikkita oyat bilan ikkita oyat bilan mana hadis bir xil. Mana shuncha shart qo'yib. Shuning uchun ham sahobalar ijmo qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam degan zakot bermaymiz deganlarga urush qilishgan. Urush qilishgan. Alloh subhanahu taolo mana shuncha oyatlarda tavbani qanaqaligini aytayapti. Tavba bu bayon bilan bo'lish kerak. Alloh subhanahu taolo aytadi: "Illallazina tabu min qabl an taqdiru alayhim." Sizlar qo'lga olishdan oldin tavba qilganlar bo'lsa, ana shularni kechiringlar degan. Hamma tavba qilganini kechirib olmaydi. Biz qo'lga olishimizdan oldin tavba qilib o'zi kelsa, ana shu kechiriladi. Shuning uchun ham qarang. Bu tog'ot ekan bu. Siz tarafini olayotgan odamsiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amakisi Abbos. Rasulullohning amakisi Abbos. Badrga mushriklar qo'ymasdan olib chiqqan uni. Badrda jang qilmagan ham Abbos. Lekin asir tushib qolgan. Mushriklar qo'ymay olib chiqqan uni. Abbos o'zi musulmon bo'lgan chunki. Faqat iymonini bekitib yurgan. Abbos Badrda asirga tushib qolganda ma'lum Badr qissasi sahobalar ikkiga bo'lingan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalardan maslahat so'ragan. Nima qilamiz asirlarni? Abu Bakr radhiyallohu anhu aytganlarki, ya Rasululloh pulini olamiz va qo'yib yuboramiz degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Umardan maslahat so'raydi. Nima qilamiz ey Umar deydilar. Umar radhiyallohu anhu aytadiki, ya Rasululloh hamma o'zining qarindoshini o'ldiradi deydi. Kofir bular deydi. Hamma o'zining qarindoshini o'ldiradi asirlardan. Men ham Ali ham hammasi o'ldiradi. Abbosni o'ldiradi deydi. Amakisi o'ldiradi deydi. Kofir chunki. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ylab turadilarda Abu Bakr fikri moy bo'ladi. Oyat tushadi. Makana lin-nabi an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Payg'ambar yerda mustahkam o'rnash kunga qadar uni bunaqa asir oldi birdi qilish mumkin emas edi deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ijtihodlarini Alloh to'g'rilaydi. Umar radhiyallohu anhu ning ijtihodi to'g'ri chiqadi. Alloh to'g'rilaydi. Xo'p bo'ldi, endi bo'lgan ish bo'ldi, mayli. O'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abbosdan fidya olgan bo'ladi. Qo'yib yuborish uchun. Abbos shunda aytadiki, ya Rasululloh, men musulmonman deydi. Ha, bular meni qo'ymay olib chiqqan. Ha, musulmonman deyapti. Ya'ni kim bu Rasulullohning amakisi? Abbos. Bu hozirgi zamonda tog'utlar emas. Ya Rasululloh, men musulmonman deydi. Shunda Rasululloh nima deb javob qilgan? Amma zohiruk fakana alayna. Zohiring bizga qarshi eding. Musulmon bo'lsang musulmon desan, lekin zohiring bizga qarshi eding, bizga nisbatan kofir hukm desan. Shuning uchun fidya olib asir olib qo'yib yuborilyapti. Agar Umarning fikri bo'yicha
hukm qilinganda o'ldirib yuborilish kerak edi. Musulmonman desa ham, ha. Chunki bu qo'lga olinishdan oldin tavba qilmadi. Qo'lga tushgandan keyin qilyapti o'shini. Endi musulmonman degan gap ketmaydi. Abbosdan asosan fidyani olib qo'yib yuborganlar bizga zohiring qarshi deganlar. Demak, bunaqa tor o'ylanmaydi. Ha, ehtimol musulmondir. Bizda ikki xil hukm bo'ladi. Istishob degan masala bor usul fiqhda. Istishob yoki al-baro'atul asliyya deyiladi. Yoki al-baro'a yoki al-aslu masabata, al-aslu makana, ala makan deyiladi. Bunaqa qoidalar bor usul fiqhda. Nima degani bu? Ya'ni bir narsa qanday bo'lganmasin shu hukmni davom ettiriladi toki biz uni anig'ini bilmagunimizcha. Al-yaqin la yazulu bish-shak deyiladi. Ya'ni bir inson umri mobaynida zolim tog'ut bo'lib o'tdi. Umri mobaynida zolim tog'ut bo'lib o'tdi. Shu hukmni davom ettirasiz toki ana shuni tavbasini aniq bilmagunizcha. Bunga dalil Rasulullohning so'zlari al-yaqin la yazulu bish-shak hadis bu. Aniq ilm shak gumon bilan yo'qqa chiqmaydi. Ya'ni aniq bilib turibsizmi, tan olyapsizmi zolim tog'ut bo'lganini? Ha, tamom, shu hukmni davom ettirishingiz kerak. Aniq uni tavba qilganini bilmagunizcha. Aniq unga hukm qo'yishingiz kerak. Shariatda umirna bi zawahir wallohi ta'ala saroir. Biz zohiriga buyurilganmiz ishlarni, sir Allohga havola. Tahorat qilasiz. Tahorat qilganingizda tahoratimni buzdimmi yo'qmi deb shak qilib qolsangiz, nima qilasiz? Hamma biladi, ha, tahorat bor deb hukm qilinadi deydi. Qayerdan olingan? Yuqoridagi qoidadan, hadisdan olingan. Xuddi shuni aksini qarang. Tahoratingiz buzganingizni bilasiz. Lekin shundan keyin tahorat qildimmi yo'qmi shak qilyapsiz. Tahorat buzgansiz, tahorat qildimmi yo'qmi deb shak qilyapsiz. Nima qilinadi? Fiqhda muttafaq alayh qoida. Yuqoridagi hadisga binoan tahoratingiz yo'q deb hukm qilinadi. Chunki siz hozir tahoratingiz yo'qligini aniq bilyapsiz. Qildimmi, qilmadimmi shak qilyapsiz. Nima qilinadi shunda? Bo'ldi, tahoratingiz yo'q deb hukm qilinadi. Fuqaholarda ittifoq bo'lmasa, tahoratingiz yo'q deyiladi. Nega? Chunki asli yo'qligida tahoratingiz. Qilgan qilmaganligingizni shak qilyapsiz. Xuddi shunaqa bu masala ham. Xuddi shunaqa, asli bitta ikkalasini, illati bitta. Aslida qanday bo'lsa shuni davom ettiriladi. Bitta odam umr bo'yi zolim bo'lib o'tdi, umr bo'yi tog'ut bo'lib o'tdi. Tamom. Asli hali ham tog'ut deb hukm qilinadi. To aniq bilinmaguncha. Alloh bizga shuni buyurgan. Endi o'lib ketgan odam desa, o'lib ketgan odam desa, o'lib ketganini so'kish mumkin emas desa, Allohning so'zini qarang. Ulaika yal'anuhumulloh va yal'anuhumul la'inun. Ularni Alloh la'natlaydi va barcha la'natlovchilar la'natlaydi deydi. Kimdir aytishi mumkin, Alloh la'natlaydi faqat. Yo'q, barcha la'natlovchilar la'natlaydi. Kimni la'natlaysiz unda? Musulmonni-ku la'natlamaysiz, to'g'ri. Lekin kofirni ham la'natlamaysiz. Kimni la'natlaysiz? Alloh aytayapti mana oyatda, la'natlovchilar insonlar ham la'natlaydi. Yoki boshqa oyatda, ulayka alayhim la'natulloh. Ularga Allohning la'nati. Bo'ldimi? Yo'q. Val malaika, malaikalar la'nati, va nasi ajma'in, jamiki insonlar la'nati bo'lsin degan. Jamiki insonlar la'nati bo'lsin. Kim u jamiki insonlar? Jamiki insonlar tushunali. Kimga la'nat bo'ladi jamiki insonlarni? Ha, tog'utga la'nat bo'lishiga qo'ymasangiz, musulmonga ku la'nat bo'lmaydi aniq. Kimga la'nat bo'ladi? Hozir shunaqa odamlar, aniq kofirga ham la'nat aytishga qo'rqadi. Ha, Allohga biz ibodat qilamiz, kofirga la'nat aytdi. Qul yo'l kafirun surasini o'qing men. Ey kofir degan. Allohga ibodat qilamiz biz, kofirga la'nat aytdi. Buni tushunmagan odam iymon tushunmabdi degani. Shuncha Alloh taolo iymonni birinchi shartida qarang nima deydi? Faman yakfur bit tog'ut. Kim tog'utga kofir bo'lsa deydi. Keyinchi va yu'min billah iymon keltirish keyingi o'ringa keladi. Birinchi tahorat qilasiz, keyin namoz o'qiysiz. Birinchi la ilaha deysiz, keyin illalloh deysiz. Ana shunaqa qila olgan odamgina faman yakfur bit tog'ut va yu'min billah faqat istamsaka bil urvatil wusqa lam fisomalaha. Ana shu odam yechilmas bog'ichni tutdi deydi. Agar shunday qila olmasangiz, iymoningiz yechilib ketadigan iymon. Uzoqqa bormaysiz ya'ni. Uni ko'targan aqllar tushunadi, ko'tarmagan yana o'sha eski gapida aljiraveradi. O'zgarmagan narsasiga aralashib. Va bu narsani tushunmoqchi bo'lsa, men 5 daqiqalik, 10 daqiqalik bu gapimga havola qilmayman. Dars o'qinglar, eshitinglar aqidani. Bitta kitob o'qib chiqdimi aqidadan? Tavhid nimaligini o'qidimi? Yo'q. Nimaga gapiradi bo'lsam? Umrida fahshdan chiqmagan, umrida munkardan chiqmagan odam keldi. Nimaga aqidadan gapiradi? O'zi bilmagan narsasiga.
inson Allohdan qo'rqish kerak bilmaydigan gapga aralashlikdan. Xususan aqida sohasida. Islom faqatgina bu hammani qo'ltig'iga suv puflab ularni yaxshi odam deyish uchun kelmagan. Alloh subhanahu taolo mu'minlar sifatida nima deydi? Ashidda alal kuffar. Kofirga shiddatlik deydi. Ruhama ubaynahum o'tiladi rahim deydi. Alloh subhanahu taolo rasuliga amr qilgan. Hozir ba'zilar chiqib, buncha yomon qo'pol gap, faq shu yomon gap, qattiq gap deb qo'rqayotganlar yoki yoqtirmayotganlar. Alloh rasuliga nima deydi? Ya yuhan nabiy, ey payg'ambar. Aslida payg'ambarimizdek halim odam yo'q edi. Lekin shu zotga Alloh buyuryapti. Ya yuhan nabiy, ey payg'ambar. Jahidil kuffar wal munafiqina waghluz alayhim. Ey payg'ambar, kofir munofiqlarga urush qiling va ularga qo'pol bo'ling. Ularga qo'pol bo'ling. Rasulullohga amr qilgan. Yana kimdir aytsa, Rasulullohga menga emas desa. Alloh subhanahu taolo boshqa oyatda aytadi. Wal yajidu fikum ghilza. Bundan qochadigan joyingiz yo'q. Sizlarda hammaga tegishli mana. Sizlarda kofir munofiqlar qo'pollikni topsin deydi. Hammaga quyidagi bosh bo'lmaydi odam. Musulmon birodarimiz bo'lsa, vaqfid janahak limani tabaka minal mu'minin. Ergashgan mu'minlarga qanotingizni qo'yib tuting. Boshimizga qo'yamiz. Bu musulmon birodar bo'lsa. Lekin islomga amal qilmagan, murtad bo'lsa, kofir bo'lsa, val yajidu fikum ghilza. Sizlarda qo'pollikni topsin degan. Shuning uchun ham arobiylar kelib yoqasidan tortib, menga ber puldan, otangni ham mol emas, sen ham moling emas desa Rasululloh kulib qo'yganlar. Lekin agar Allohning hukmiga biroq o'ynashadigan bo'lsa, Rasulullohdan qattiq qul odam bo'lmagan. Shuning uchun ham Usoma ibn Zayd Rasululloh yaxshi ko'rgan odam kelib, "Ya Rasululloh, men ayol o'g'li qilib qo'yibdi, shu qo'lini kesmaylik. Musulmon ayol ekan, endi bir g'alash qilib qo'yibdi" desa Rasululloh shunday g'azablanganlar. "La araka tashfa fi haddi min hududillah." Qaytib seni Allohning bir haddiga aralashayotganingni ko'rmaydiganlar. Usomani yaxshi ko'rganlar. Hibbu Rasulillah deyiladi. Lekin qaytib seni bunaqa Alloh hukmiga aralashayotganingni ko'rmaydiganlar. Mashhur o'sha gaplarni aytganlar shunda: "Laukana Fatimatu bintu Muhammad saraqat laqata'tu yadaha." Fatima bintu Muhammad o'g'li qilsa qo'lini chopardim degan. Qizlari aslida Fatima bad'atu minni deganlar. Fatima meni bir bo'lagim degan. Lekin tamom Allohning hukmi kelsa bo'lagini ham chopib tashlaveradi. Ha, bolta deyapti hozir ba'zilar. Ha, bolta bo'linadi Allohning hukmida. Allohning hukmida bolta bo'linadi, chopilinadi. Xohlasin, xohlamasin, olimdan xohlamasin. Qo'pol degan odam Qur'onni qo'pol degan bo'ladi. Qur'ondan faqat sizga domlalaringiz shu qo'niga qo'shniga yaqinlik qilgin, otaga yaxshilik qilgin, onaga yaxshilik qilgin degan oyatni o'qitgan bo'lsa, bu yog'ini o'qitmagan bo'lsa sizga qo'rqqandan Qur'onda yo'q deganimi? O'qib chiqdingizmi Qur'onni boshdan oxirgacha tafsirini? Kerak bo'lsa tafsirni ham shunaqa qilib sizga boshqacha qilib tafsir qilib ketgan. Men guvohlik beraman, topib beraman isbotlab, agar ba'zilar istasa. Qo'rqqandan tafsirini ham noto'g'ri yozib ketgan o'zbekcha tafsirlarda ko'pida. Jihod deganini kurash deb ketadi, qo'rqadi gapirishga. Kofir deganini kofir deya olmaydi, g'ayri dinlar deb ketadi. Yoki yaqinda chiqib bittasi gapiryapti. Qur'onda nasroniylar, yahudiylar kofir deganimiz, na'uz billah, murtad bo'lgan shu odam. Qur'onga kofir bo'lgan, Qur'onda bu odam Mo'min sonining surasini ham yodlamaganmi? Mo'min sonidagi surada Alloh subhanahu taolo Bayna surasida aytadi: "Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitob wal mushrikin." Ahli kitobdan kofir bo'lganlar deb mana Bayna surasida aytgan. Shuni ham bilmaydimi bu? "Laqad kafara alladina qalu innalloha salisu salasa." Alloh 3 tani 3-uncisi deganlar kofir bo'ldi degan. Nasroniylar haqida gapiryapti. "Laqad kafara alladina qalu innalloha huval masih ibn maryam." Allohni Masih ibn Maryam deganlar kofir bo'ldi deydi. Bu oyatlarni bilmaydimi? Shuncha men aytayapmanki, sizga shu quloqingizga lag'mon ilib yurgan bo'lsa, Qur'onda yo'q degani emas. Sal odam o'pkasini bosibroq dindan gapirayotganda sal o'ylanibroq gapirish kerak va o'zi qayerda turganligini ham inobatga olib qo'yish kerak. Turgan joyingizda siz eshitmagan bo'lsangiz, bu Qur'on sunnatda yo'q degani emas. Alloh subhanahu taolo shuning uchun bizni ogohlantirib qo'ygan o'tgan ummatlarda holatidan bizga eslatgan. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhban. Ular rohiblar, ahborlar, yahudlarda olimlar, nasoniylarda olimlar.
ular Allohning yo'lidan to'sadilar degan. Berkitadi ya'ni. Masalan, inson ogoh bo'lish kerak. Xo'p, bilmasa bilmadim deyish kerak. O'z boshimchalik ham narsaga aralashmasin. Man alima shay'an falyaqul. Va man la ya'lam falyaqul Alloh a'lam. Kim bilmasa bilsa gapirsin, bilmasa Alloh a'lam desin. Unga hech kim domlasiga ergashib odamlarga radd qilishga majburlanmagan. Alloh a'lam. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakatuh. Bu Karim to'g'risida bir alohida mavzu qilib qo'ysak ham o'z yaxshi bo'lardi. Qisqacha javob berib qo'yaveramiz inshaalloh. Chunki odam afsuslanadigan darajada noqisliklar bor bizda o'zbeklarda. O'sha odamni bir ibrat olmoq, o'sha odamni sanashlik, o'sha odamni tarafini olishlik, nima bo'lganda ham qo'ygan deyishlik, shunaqa narsalar ya'ni unga ilm bilan hal qilinishlik kerak. Shunchaki qiziqqonlik, shunchaki bizga yomonlik qilganligi uchun emas, shariat bilan, ilm bilan hal qilinishlik kerak. Hamiya, hissiyot, boshqa narsa, shariat, boshqa narsa. Karima masalasida hozir men siz oxirida aytgan gaplaringiz ko'pchilikni aldab qo'yadi. Masjidlar qurdi. Nima qildi? Musulmonlarga ba'zilariga kerak bo'lsa yordam ham berdi, qildi, qildi, musulmonman deb da'vo qiladi. Biz mana shunaqangi insonlarning holatini tushunishimiz uchun yahud nasoralarning holatini tushunib olishimiz kerak. Yahud nasoralar kimga ibodat qiladi? Yoki Makka mushriklarini ham qo'shsak bo'laveradi. Makka mushriklari kimga ibodat qilgan? Makka mushriklari sanamlarga sajda qilgani bilan biz Allohga sig'inyapmiz degan. Yahudlar biz Musoning Robbisi Tavrotni tushirgan Allohga sig'inyapmiz deydi. Nasoralar biz Isoga va Isoni o'zlaricha da'vo qiladigan otasi deydi. Ya'ni Alloh, Allohga sig'inyapmiz deydi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganligim Allohga sig'inish hamma millatda bor. Buzoqqa sig'inayotgan, moyga sig'inayotgan hindlardan borib, kimga sig'inayapman desangiz, shu butun olamni yaratgan zotga sig'inayapman deydi. Ya'ni ular o'sha butun olamni yaratgan zotni, Allohni shu simo bilan nomlaydi. Go'yoki shu sanam, yoki go'yoki shu buzoq suratida, yoki go'yoki nasoniylar Iso alayhissalom suratida, yoki yahudiylar o'zlarining ilohi to'g'risida. Ibn Taymiyya rahimahulloh Majmu'ul Fatova kitobida aytganlarki, bu Qur'on sunnatga asoslangan gap. Kim Allohga sig'inganda Alloh taolo rasuliga keltirgan suratda biror nuqsonga yo'l qo'yib sig'insa, u biz bilgan Allohga sig'inmadi odam. Biz uni sig'inayotgan olahasiga kofirmiz. Shunaqa degan Taymiyya rahimahulloh. Bu Qur'on sunnatga asoslangan gap. Kim buni shubha qilsa, yuzlagan dalillar bor bu masalaga. Bu qisqa gapda ichida buni ifoda qilib bo'lmaydi. Takror aytaman. Kim Alloh taoloning shariatiga sig'inganda Alloh taolo rasuliga jo'natgan uslubda sig'inmasa, u bizni Robbimizga sig'inmayapti. Agarchi o'shanga sig'inayapman da'vo qilsa ham, u da'vosida yolg'onchi kazzob bu. Shuning uchun ham Alloh taolo mana kofirlarga bitta dalil keltiramiz unga, masalan, yechim. Xitob qilishda rasuliga buyurdi. Qul ya ayyuhal kafirun dedi. Ayting, ey kofirlar dedi. Ayting deyapti. Ya'ni shunchaki e'tiqod qilib qo'ying emas, ayting, aytilish kerak. Ko'p musulmonlarda shunday nuqson bor, aytsa e'tiqod qilib qo'ygin, yuraverganing ichingda unaqa emas. Aslida iymon aytilish kerak. Ilo kim boshingizga qilich tirib turib tursa, shundagina bekitilinadi. Qul ya ayyuhal kafirun, ayting ey kofirlar degan. Qanda man aytay desa, la a'budu ma ta'budun. Men sizlar ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmayman. Ya'ni yuqorida aytdi, kimga ibodat qilardi Makka mushriklari? Sanamga, lekin sanam deb kimni nazarda tutadi? O'sha Allohni. Aytayaptiki, men o'shanaqangi mushtarak olahalaringa sig'inmayman. Men kofirman unaqangi olahalaringa. Wala antum a'budun ma a'budu degandek bo'lsa, sizlar ham men ibodat qilayotgan zotga ibodat qiluvchi emassizlar. Agarchi da'vo qilsanglar ham qilyapman deb. Hali Makka mushriklarining holati shunaqa bo'lgandan keyin, hozirgi kunda ham kim, masalan, sufiylar qabrga sig'inadi. Qabrdan Alloh taologa vosita qilyapmiz deydi. Allohga sig'inmayapti bu odam. Qabrga sig'inyapti bu odam. Agar da'vosida yaratuvchimga sig'inayapman degan da'vosi bo'lgan taqdirda ham shunaqa tushunishimiz kerak. Bu Karimovmi, hozirgi zamondagi har qanaqangi mushrik, kofir odam masjid qurgan, u obod qilgan boshqa ha nima qilganligidan qat'i nazar, biz u qilayotgan ishiga va o'sha ishda agar Xudo uchun deyotgan bo'lsa, o'shani Xudosiga ham kofirmiz.
kimdir eshitib bu gaplarni sochdikka bo'lmasin, qo'rqib ketmasin. Ya'ni biz unga ham qilayotgan ishiga ham va u o'sha ishni qilayotganligiga sabab bo'lgan xudosiga ham kofirmiz biz uni. Alloh taolo Ibrohim alayhisalom yoki boshqa payg'ambarlar tiliga aytgandek, inna bura'u minkum umma ta'budun. Biz sizlardan ham sizlar ibodat qilayotgan o'sha olohlaringdan ham ilohlaringdan ham baroat e'lon qilganmiz deydi. Sabab chunki Ibrohim aytganlaridek la yu'badulloh illa bima shara. Alloh taolo qilgan shariati bilangina unga ibodat qilinadi. Biz ibodatni Allohning rizoligi deb tushunishimiz kerak. Yaxshi ish deb emas shunchaki. Insonga shunchaki yaxshi ish hech qanday foyda bermaydi. Alloh taolo buni oyatda Makka mushriklari bilan Ka'bani obod qilardi, masjid qurgan yoki boshqa emas. Ka'bani obod qilardi. Ka'bani obod qilgan, Baytullohni obod qilgan. Alloh taolo nima dedi? Ajaltum siqoyatal hajj va imaratal masjidil harami kama namna billahi va yawmil akhir va jahada fi sabilillah. Sizlar Allohning uyini obod qilganini, hojilarni sug'organini, Allohga iymon keltirgan va Alloh yo'lida hijrat qilib jihad qilgan insonlarga teng qilasizlarmi? Ammo bularni u boshqa masala, teng qilish, teng qilmaslik. Lekin nima bo'lganda ham, ya'ni bu foyda bermaydi. Oshana ham so'raganda Ibn Judan kan yafal va yafal, palon yaxshi ishlarni qilardi. Shunga foyda beramiz deganda Rasululloh yo'q deganlar. Unga yo'q deganlar. Bu chunki mushrik odam edi, kofir odam edi. Uni biror yaxshiligi unga foyda bermaydi. Bunda zarracha shubha yo'q. Endi Karim masalasi keladigan bo'lsa, Karim kofirligida shubha qilgan odam kofir bo'ladi. Bu meni shunchaki gapim emas bu. Chunki Karimovda zarracha islom alomati yo'q. Shuni bilib olish kerak. U la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deyish islom alomati emas, bil ittifoq ulamolar o'rtasida. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deyish insonga jang paytida boshiga qilich kelib turganda unga o'sha qilichni ko'tarishgagina foyda beradi. To'xtab turinglar qanimi? La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deyapti. Buni bir iymoni bor-da, to'xtanglar qani degan imkon beradi. Alloh taolo insonni boshidan qilich ko'tarishligi uchun uchta shart qo'ygan. Fa'in tabu va aqomus solata va atuz zakata fahallu sabilahum. Agar tavba qilsalar, namozni qoyim qilsalar, zakotni ado qilsalar, keyin ularni qo'yib yuboringlar deydi. Fa'in tabu degani nima degani? Agar tavba qilsalar degani, tavbani oshkor qilib o'tgan hamma ana shu buzg'unchiliklardan men ochiqchasiga e'lon qilish kerak. Tavba qildim men. Tavba qilish shunchaki qalbda bo'lmaydi. Tavba qilish fa'in tabu aslahu va bayanu. Alloh taolo aytayotgandek, tavba shunaqa bo'ladiki, isloh va bayonot bilan bo'ladi. Ichida tavba qilib qo'yganligi tavba deb inobatga olinmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abbosni Badrda ushlab olganlar asirga. O'shanda Abbos ya Rasululloh men mu'min edim degan. Haqiqatan mu'min bo'lgan bo'lsa ham mumkin. Va haqiqatan mu'min bo'lgan ham unga ishoralar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda nima deganlar? Amma zohiruk fakana alayna. Zohiring bizga qarshi eding deganlar. Bizga zohirni olish kerak, insonlarda nuqson bor. Hali ayla Muhammad rasululloh dedi, zohirni olgan. Layla Muhammad rasululloh degan zohirni oldik, xo'p. Va keyinchi, keyin kufr ish qilsa ham, nifoq ish qilsa ham, murtad bo'lsa ham, hozir o'sha layla illalloh zohirni olaveramizmi yoki hozirgi zohirni olamizmi? Biz hozirgi zohirni olamiz. O'tib ketgan zohirni olib o'lguncha o'sha o'tib ketgan zohir bilan yurmaymiz. Hozirgi zohiri riddami, tamom ridda bo'ladi. Ammo zohiri fakana alayna. Bu odamni Karimovni shu tug'ilgandan beri Alloh alam shu paytgacha biz zohiri bizga foydali bo'lganligini ko'rilmagan bu. Masjid qurish u hech narsa emas. Aytdik-ku uni. Kofirlar, mushriklar ham qilgan uni. Bu odamni zohiri bizga qarshi bo'lib kelgan har doim. U zohiri bizga muvofiq bo'lganda ham munofiq suratda muvofiq bo'lgan bizga. Buni biz ko'rdik nishonasini. Keyin inson islomga kirib bir chiqqandan keyin murtad bo'ladi. Islomga kirib, laymonni rasulga da'vo qilib, keyin islomni buzuvchi amallardan biri topilgandan keyin murtad bo'ladi. Murtad bo'lgan insonni bayonoti ochiq chiqib men tavba qildim o'sha murtadligimdan demaguncha qabul qilinmaydi. Agar degan taqdirda ham o'ldirib yuboriladigan ulamolar bor. Murtadni tavbasi qabul qilinmaydi bizda. Alloh huzurida mumkindir, lekin bizda qabul qilinmaydi. Chunki biz zohirga muvakkalmiz. Boshqa qilish kelgan uchun tavba qildim deyotgan bo'lishi mumkin bu. Karimov o'lguncha bizda hech qanday o'tgan ishlardan tavba qilganlik, o'tgan ishlarga afsus nadomat chekkanligi bizda ko'rilmadi. Kufrda o'ldi bu odam. Bu odam kufrda o'ldi. Kufrda o'lgan odamni jahannamiy deyish bizga farz. Shunchaki kufrda o'ldi emas. Kufrda o'lgan odamni modamiki islomi bizga ko'rilmaguncha jahannamiy deyish kerak bizga. Bunga kimdir e'tiroz bildirishi mumkin haligi hadis bilan. Ya'ni kimanzallazi yata'alla alayya va sorayotgan kim menga olilik qiladi? Ya'ni kim menga olilik qilib bir insonni jahannamiy deyoladi? U mu'min haqida kelgan, osiy mu'min haqida, fosiq mu'min haqida kelgan. Chunki o'sha hadisda Allohni kechirib yubordi degan. Alloh kofirni kechirmaydi, fosiq mu'minni kechiradi.
Lekin o'lib ketgan kofirni kofirligidan o'lib ketgandan keyin jahannamga deyish ham bizga farz. Uning orqasidan la'nat aytish ham bizga farz. Dalil Allohning so'zi. Va utbi'u fi hadhihi dunya la'nata wa yawm al-qiyama. Fir'aun haqida aytgan. Bu dunyoda ham ular ketma-ket la'nat ergashdi ularga. Ya'ni la'nat kim ergashadi? La'nat o'shaning orqasidan qolgan mazlumlar unga la'nat ergashtiradi. Ana shu va utbi'u fi hadhihi dunya la'nata wa yawm al-qiyama. Qiyomatda ham deyapti. Uni orqasidan la'nat ergashadi. Bu ham hozirgi zamondagi kim bu Karimni kofirligi shubha qilsa birinchidan tarikni so'radi. Hech umr peshonaga sajdaga tegan ko'rinmagan bu odam. Umri sajdaga peshonaga tegan ko'rilmagan bu odam. Ko'rilgan bo'lsa ham o'sha nifoq suratidagi bir marta ikki marta shu videolarga tushib qolgan holati u islom bilan sobit bo'lmaydi, unaqa iymon bilan. Ikkinchidan bu inson riddalaridan Alloh nozil qilgan hukm qilmaslik. Uchinchidan bu inson riddalari bilan hozirgi kundagi dunyodagi ikki tog'ut, asosiy tog'utlar Amerika va Rossiya. Mana shu insonlar bilan birlashishlik, shular bilan birlashib islomga qarshi ish qilishlik. Bu bir qarasa Amerikaning quli bo'lib yurdi, bir qarasa Rossiyaning quli bo'lib yurdi. Bu odam o'sha ishlarni qilishlik, islomga qarshi shu bilan kurashishlik yoki musulmon insonni shular berib yuborishlik yoki musulmon insonni shular olib kelishlik. Bu narsalar hammasi ridda. Men misollar aytayapman xolos. O'nlagan riddalar bor. Bir dona ikki dona emas, o'nlagan riddalar bor bu odamda. Yani bu kimdir aytishi mumkin, u ichidagi emas, biz ichidagiga muvakkal emasmiz, hozir tashidagiga muvakkalmiz biz. Xuddiki musulmon bo'lib, namozni qoyim qilib, zakot ado qilib yurgan insonni va unda shirk va kufr ko'rilmagan insonni zohirdan musulmon deyishga biz buyurilganimizdek, unda kufr ko'rilgan insonni ham zohirdan kofir deyishga biz buyurilganmiz. Buning uchun kavlashtirish bizning ishimiz emas. Alloh huzurida. Keyin aytdik biz, ya'ni u insonni bilmadik shu paytgacha, tavba qilganligi, isloh qilganligi yoki boshqa qilganligi. Va endi unda rahim shafqatlik, rahmdillik qilinmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga rahmdil inson edilar. Lekin Oysha onamiz aytganlar, "Valakin idan tuhikat hurmatillah", agar Allohning hurmati poymol qilinsa, Rasulullohdan da g'azablik, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan da qat'iyatli, matonatli odam bo'lmasdi. Shuning uchun ham qizim o'g'irlik qilsa ham qo'zin kesaman dedilar. Hau qo'ygan endi uni degan gap bo'lmaydi, bu iymon nuqsondan kelib chiqadi. Men unday degan insonni kofir yoki boshqa demoqchi emasman. Iymoni nuqsondan kelib chiqadi, aqida sustligidan kelib chiqadi. Bu o'zimizni foydamizga kelganda, o'zimizni zararimizga kelganda unaqa qilib biz o'sha foyda zarariga qarab hukm qilmasligimiz kerak. Ana shunaqa odamlar borki, hozir o'zini akasini, o'zini ukasini qamagan bo'lsa, u hozirgi kelgan gapni gapiradi. Harommi deydi, boshqa deydi. Lekin o'ziga shunaqa qilmagan bo'lsa gapirmaydi. Qachon o'zini boshiga tushsa shu kun shunda gapiradi. Biz unda ibodatdan mahrum bo'lamiz. Alloh taologa ibodat qilganda biz aqida ibodat qilamiz. Bizga zarar tegsa ham, foydasi tegsa ham. Butun islom ummatiga yaxshilik qilib turgan kofir bo'lsa ham, u kofir, buni aytilmadi. Butun ummatiga yomonlik qilib turgan bo'lsa ham, u kofir, uni ham aytilmadi. Bu narsa ya'ni islom bilan hukm qilinadi. Bizga qilayotgan yaxshilik, yomonligi bu e'tibordan emas. Shuning uchun menga yoki shu islom hozirgi ummatigagina qilgan yomonligi uchun gapirmayapman u odamni men. Musulmonman deganlar ham musulmonlarga yomonlik qilyapti hozirgi kunda. Bu odamni haqiqiy e'tiqodi jihatdan, islomni uni yo'qligi jihatdan gapirilyapti. Shuning uchun bunda musulmonlar e'tiborsiz qaramaydi, bu aqida shunaqa bo'ladi. Bu odam kufrda o'ldi. Unga Alloh taolo la'nati bo'lsin. Alloh taoloni la'nati bo'lsin. Musulmonlarga bergan aziyatichalik Alloh taolo o'zi unga muomala qilsin. Ha, biz shunga iymon keltiramiz. Alloh huzurida men javob beraman shu gaplarimga. Inshaalloh, Qur'ondan, sunnatdan asosim bor. Shu odam o'lganda Alloh unga la'nati bo'lsin deyishlik farzligiga. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, mana bu hozirgi kundagi zolim o'lganligidan keyin o'zimizning yurtda har xil insonlarning holatlari haqida yana savol chiqyapti. Bu zolim o'lgandan keyin ba'zi insonlarni ko'rdik. O'shani o'lganligiga dod solib yig'lagan, kimlar afsus nadomat chekkan, kimlardir uni haqiga duo qilgan, kimlardir uni haqiga janoza o'qigan, kimlardir uni qabrini ziyorat qilaman degan, kimlar uni suratini qo'yib olgan, bundan boshqa hokazo ta'zim uslublari, uni qabriga gul qo'ygan, mana shu holatlar kelib chiqyapti, shular haqida savol bo'lyapti. Bu zolim hayotlik paytida xalqni kofir qilganda, xalqni mushrik, xalqni fosiq qilganda xalqni biz yaxshi gumonda shu zolim sabablik shunaqa qilyapti, zolim sabablik shu ishlarni qilyapti, u zolimni hamma yomon ko'rayapti degan bir
umidlar bor edi, lekin bu odam o'lgandan keyin qarasak, asl xalqda aksarida shu insonga johillik bilan shu darajada haqiqiy muhabbat, haqiqiy ta'zim nazari borligi kelib chiqyapti. Mana bu bildiradiki, bu inson bizni xalqni u ham diniy, ham dunyoviy saviyasini nihoyatda bir tushirib olgan. Nihoyatda bizni xalqni diniy va dunyoviy tomondan qaroq qilib qo'ygan. Insonlarda bir g'ofillik bor. Shu odam tinchlikni saqlab o'tirganini deb yaxshi ko'rishyapti. Bu aslida qadarga bo'lgan iymon zaifligi sababidan, insonlarda balki qadarga bo'lgan iymon yo'qligi sababidan kelib chiqadigan gap. Go'yoki ya'ni tinchlikni saqlab turgan shu inson. Aslida esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, agar butun insonlar law anna an-nasa ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bima katabullohu lak. Agar butun insoniyat jamlanib, senga biror narsani foyda beraman desalar, Alloh taolo senga bitgandan boshqani foyda bermagan bo'lardi degan. Bu inson bizga foyda olib kelgani yo'q, yoki ziyonni ham. Walaw anna an-nas ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahullohu alayk. Agar butun insoniyat jamlanib, senga biror narsani zarar qilaman desalar ham, senga zarar qilish olmasdi. Illa Alloh taolo bitgan narsa bilangina senga zarar qilardi deganlar. Bu inson bizni zarardan to'sib qolgani yo'q. Bizi qadarimiz bitilgan, Alloh taolo tomonidan yozilingan, aksincha Alloh taolo tomonidan imtihon bo'lingan bu masalalar bizga. Bu bizdagi keyin tinchlik deyilayotgan holatga qarasak, qanaqa tinchlik? Odamlar ko'zini ochish kerak, g'ofil bo'lmaslik kerak. Qalbi qotmasligi kerak. Qanaqa tinchlik? Ya'ni O'zbekistonda shu bomba tushmayotganligi, O'zbekistonda otishma bo'lmayotganligi go'yoki shu tinchlikmi? Qanaqa tinchlik? Har to'rtta odamni xonadondan bitta erkak qamalgan, kimni akasi qamalgan, kimni ukasi qamalgan, hakimni otasi qamalgan, hakimni uyida bir qizi hijob o'rab yurgan bo'lsa, u hijobidan yechsin degan, yoki noshar'iy uslubda o'rasin degan, quloqini ochib o'rasin degan, bo'ynini ochib o'rasin degan, uni keng hijob kiysa qo'ymagan, keng ro'mol o'rasa qo'ymagan, qanaqa tinchlik bu yani? Inson shunaqangi hayvonmi? Faqat u dini xor bo'lsa ham, o'sha jasadi tinch bo'lib tursa, shu narsa unga tinchlikmi? Qanaqangi iymon bu yani? Qanaqa iymon deyiladi? Alloh subhanahu va taolo bu tinchlik nimadaligini bizga o'rgatgan. Tinchlik nimada? Agarchi butun hamma yoqda boshlar chopilib, butun hamma yoqda vayronagarchilik jang bo'layotgan bo'lsa ham, Alloh taolo o'sha jang haqida aytadi. Kutiba alaykumul qital va huwa kurhul lakum. Sizlarga jang qilish buyurildi, u sizlarga asli yoqimsiz deydi. Ya'ni to'g'ri, hamma ham ana shu urush janjalni yoqtirmaydi. Lekin Alloh taolo oyatda aytadi: "Asa antakruhu shay'an va huwa khayrul lakum." Lekin bilib qo'yinglarki, qancha-qancha narsalarni sizlar yomon ko'rasizlar, aslida o'sha o'zlaringa yaxshi bo'lgan bo'ladi deydi. Qancha-qancha narsalarni sizlar yaxshi ko'rasizlar, aslida o'sha o'zlaringa yomon bo'lgan bo'ladi deydi. Mana shunaqangi qilib tinchlik bo'lganligi yoki boshqa edi deb o'sha insonni yaxshi ko'rayotgan insonlar. Shu tinchlik bizga nimani berdi? Dunyoni berdimi, oxiratni berdimi? Dunyomizni ham bergan, oxiratni ham bergan. Dunyosi berilgan odamlar bu sanoqlik o'sha barmoq bilan ishora qiladigan darajada sanoqlik insonlargagina kimdir haqqini yib, kimdir haqqini nima qilib, oyoq osti qilib kimnidir zulm qilish evaziga mana shu tinch yashayapti. Hech bo'lmaganda dindan voz kechish evaziga tinch yashayapti. Shu qanaqa tinchlik bo'ladi? Keyin bu zolim insonni qabriga gul qo'yib, uni suratini qo'yib olib ta'zim qilib yurgan insonlar haqida. Imom Ahmad rahimahullohdan o'g'li so'raydi. Yazidni yaxshi ko'rasizmi deydi. Yazid kim? Yazid? Yazid ibn Muaviya. Muaviya roziyallohu anhuning o'g'li bo'lgan. Yazid ismi. O'sha Yazidni yaxshi ko'rasizmi deydi. U Yazid xalifa bo'lgan, Muaviya roziyallohuning o'g'li. U inson butun islom bilan xalifalikni boshqargan. Hamma narsa joyida, Qur'on bilan hukm qilgan, hech kimga dinda ta'zik qilmagan, hech kimga dinida qiynamagan. Hamma joy islom bilan boshqarilgan. Ulamolar hammasi islom dinini tarqatgan, insonlarga dindan hech qanday ta'zik yo'q. Hamma joy yaxshi, tinch, osuda. Faqat u Yazid o'zida ba'zi fisqlar bo'lgan. U Yazid masalan aroq ichgan deyilgan. U Yazid mashhad paraz bo'lgan. Ya'ni otasi Muaviya roziyallohu anhu dek xalifa bo'lmagan. Shunda Imom Ahmaddan o'g'li so'rgan, "Yazidni yaxshi ko'rasizmi?" deganda Imom Ahmad aytadiki, "Yazidni Allohga va oxiratga iymon keltirgan odam yaxshi ko'radimi?" deydi. Mana bu javobni qaraylik. Allohga va oxiratga iymon keltirgan odam Yazidni yaxshi ko'radimi degan. Mana bu bildiryaptiki, bu
Hali yuqorida aytganimizdek, xalifa bu islom bilan boshqarayotgan butun musulmonlarga omonlik isonlik berib qo'yib, xilofat yerlarini egallab turgan inson o'zi fosiqligi uchun shuni yaxshi ko'radimi degani. Bu endi hozirgi kundagi inson yaxshi ko'radigan insonlar holati qanaqa bo'ladi? Kimdir kelib aytadi, o'lib ketgan odam bo'ldi, gapirma. O'lib ketgan odam gapirishdan foyda yo'q deydi. O'lib ketgan odam kofir bo'lsa, gapirishlik bizga farz uni. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham Qur'onda bitta sura nozil qilib qo'ygan. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aziyat bergan zolimni nomi bilan zikr qilib unga la'nat yozib qo'ygan. Alloh taolo tabbat yada Abi Lahabin va tab deydi. Abu Lahabni quli qursin, halok bo'lsin, halok bo'ldi ham deydi. Ya'ni unga la'nat bo'lsin degani. La'nat bo'ldi ham deydi. La'nat bo'lsin, la'nat bo'ldi ham deydi. Va uni hattoki xotinini ham la'natladi. Abu nima uchun? O'sha inson chunki aziyat qattiq inson edi. Uni o'lgandan keyin tirikligida ham la'natlandi. U kofirdi, u tirikligida ham o'lgandan keyin ham g'iybati yo'q uni. Uni haqida hech qanday hurmati yo'q. O'lgandan keyin tirikligida ham uni o'sha tamomiy musulmonlarning unga nisbatan nafrati bo'lishi kerak. Keyin bu insonlar qabrga gul qo'yayotgan insonlarning holatiga qarasak, qabrga gul qo'yish, hattoki bir inson o'zining musulmon qarindoshining qabrga gul qo'yishligi ham asli mumkin emas. Qalbiga gul qo'yishlik bizni nasroniylarda qislatadi. Bu nasroniylarga o'xshashlikdan kelib chiqqan bizga. Endi tog'utni qabriga, uzonimni qabriga buyuklab uni gul qo'yishlik. Bu masala Alloh subhanahu va taolo oyatda aytgandek, iymon keltirgan man degan da'vo qilgan insonlarning holatini Alloh taolo oyatda bayon qiladi. Alam taro illallazina utu nasiban minal kitobi yu'minuna bil jibti va tog'uti va yaquluna lillazina kafaru haulai ahda minallazina amanu sabila. Qarang bir toifa insonlarga, kitob berilgan insonlar deydi. Ya'ni hozirgi kundagidek mana shu muftiman deyotgan, ahlilimman deyotgan, musulmonman deyotgan insonlarga o'xshagan insonlar haqida aytadi Alloh taolo. Ularga kitob berilgan insonlar kelib tog'utga iymon keltiryaptilar. Yo'minun biljib tibo tog'ut, tog'utga iymon keltiradilar. Ya'ni shuni musulmon deydilar. Ya'ni shuni tarafini oladilar, shuni yaxshi ko'radilar, shuni yomonlagan odamni yomon ko'radilar. Va yana aytishadiki, mana va yaquluna lillazina kafaru, o'sha kofir bo'lgan o'sha tog'utlar haqida aytishadiki, ha ulai ahda minallazina amanu sabila. Mana shular mana iymon keltirganman deganlaringdan to'g'riroq deydi. Yo'li to'g'riroq shularda deydi. Shular yaxshiroq deydi. Mana bunday insonlarni Alloh taolo ulai ekanlardan la'nahumulloh. O'shalarni Alloh la'natlagan deydi. U tog'utlarningi nima emas? O'shalarni yaxshi ko'rayotgan, o'shalarni ta'fin olayotgan, o'shalarni himoya qilayotgan insonlarni o'shalarni yoki yomonlayotgan insonlarga qarshi turayotganlardi yoki o'shalarni bir mu'min musulmon insondan afzal ko'rayotganlardi. Ana shularda Alloh taolo aytadiki, ulai ekanlardina la'anahumulloh. O'shalarni Alloh la'natlagan. Va man yal'anillahu falan tajid lahu nasira. Kimni Alloh la'natlasa, unga biror yordamchi topmaysiz deydi. Bu uni qabrga gul qo'yish, uni suratini osib olish, insonlar uni yig'ilib chiqtayotganligi mana shu unga iymon keltirish deyiladi. Va chunki insonning yo'li ma'lum edi, iymon keltirganlarga qarshi edi u inson. O'sha iymon keltirganlarga qarshi bo'lgan insonni yaxshi ko'rishlik, bu iymon keltirgan insonlardan yaxshi deyishlik bo'ladi buni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda man ahabba qauman fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kim bir qavmni yaxshi ko'rsa, yoki bir qavmga o'zini o'xshatsa, o'zi o'shalardan deydi. Bu insonlar ham hozir o'zining yo'lini o'shalarga o'xshatyapti. O'sha insonni bir o'rnaklik inson deb bilyapti. Yoki boshqa hadisda Rasululloh al-mar'u ma'man ahabba, inson yaxshi ko'rgani bilan birga deydi. Ya'ni inson yaxshi ko'rdimi, o'shani suratini osib oldimi, o'shani qabriga gul qo'ydimi, o'sha bilan birga bo'lib qoladi. Alloh subhanahu va taolo Fir'avn haqida oyatda aytadi. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa'uradahumun nar. Qiyomatda Fir'avn qavmini oldiga tushib olib keladi. Ana bu dunyoda ham xuddi shu qavmini oldida turganidek. Qavmini oldiga tushib olib, hamma qavmini jahannamga tiqadi deydi. Qavmida nima ayb edi deyish mumkin. Fir'avn fir'avnligini qildi mana. Hammaga zulm qildik. Savol, qavmda nima ayb edi? Qavmda ayb ana shuni yaxshi ko'rgan edi. Shuning uchun ham qiyomatda oldiga tushib olib, o'sha qavmini kelib jahannamga tiqadi deydi. Mana bu oxiratdagi azobmi? Dunyodagi azobda ham Fir'avn bilan birga halok bo'lgan. Shuning uchun bu insonlar ham qo'rqishsin o'sha Fir'avnga o'xshab halok bo'lishlikdan. Alloh taolo Fir'avnning halokati haqida aytadi. Fa'khadnahu va junudahu fanabadnahum fil yam. Fir'avnni ham Fir'avnning askarlarini ham olib, hammasini dengizga otdik deydi. Fir'avn asli Fir'avnlik qilgan, lekin nimaga oddiy askarni dengizga otadi? Ya'ni Musa alayhisalomga qarshi chiqqan Fir'avn bilan uni askarlarini o'sha dengizda g'arq qilyapti, hammasini bitta qilib. Chunki bir qavm, bir insonni yaxshi ko'rdim, o'sha bilan birga deyiladi.
iymon ahlini yaxshi ko'rdimi iymon ahli bilan birga, agarchi ularda amaldek amal qilolmasa ham, o'sha zolim tog'utni yaxshi ko'rdimi, o'shani suratini osib olib yuribdimi, o'sha bilan birga degan, agar u zolim tog'ut bo'lmasa ham, agar mana suratini qo'yib yurgan, uni qabriga gul qo'yib yurgan, yaxshi ko'rib yurgan odam, yig'lab suqtib yurgan odam zolim tog'ut bo'lmasa ham, mana shu insonlar asli o'shani zolim tog'ut qilgan. Qachon fir'avnlar fir'avn bo'ladi? Qachonki uni tagidagi ana shu kichkina bosqich tabaqadagi insonlar uni haddidan oshirsagina o'sha fir'avnlar fir'avn bo'ladi. Alloh taolo fir'avn haqida aytadi. Fastahaffa qawmahu fa'atou. U fir'avn qavmini shunday yengiltaylikka undasa itoat qilib ketdi ular deydi. Malomat qilgan. Ya'ni fir'avn qachon fir'avn bo'ldi? O'zini ilohman deb da'vo qildi. Shu xalqni ustiga chiqib olib, ana shu men xudoman desa, men ilohman desa, men aytganim faqat bo'ladi desa, qavmi qo'yga o'xshab indamay o'shanga rozi bo'lib yashaverdi. Ularni Alloh fosiq qavm deydi. Mana shunaqa bo'ladi. O'sha fir'avnlarni fir'avn qilayotganlar mana shu uni ostida turib, uni bir binodagi g'ishtlarga o'xshab tepada ko'tarib turgan insonlar bo'ladi. Bu narsa xatarlik shuning uchun ham. Yana bu yerda bizning insonlarda iymon nuri zaiflashib ketgandan go'yoki ular xuddiki bir ko'rshapalakka o'xshab qolgan. Ko'rshapalak masalan, asli ko'rshapalak deyiladi, asli ko'zi bor, ko'zi ko'radi uni. Lekin uni ko'zi yorug'lik ziyoga moslashmaganligi uchun kunduzini nuri unga kuchlilik qiladi-da, kunduzi ko'r bo'lib qoladi. Qachon zulmat tushsa, hamma yoq qorong'i bo'lsa, keyin hargi ko'zini nuri hargi zulmatda yaxshi ko'radigan bo'lib qoladi. Bizi qavm xalq shunaqa shunga o'xshab qolgan. Bu zolimning tagida yashab, zulmat tagida yashab, ana shu kunduzidagi nurni o'ziga kuchlilik qilganligidan ko'rmaydigan ko'rga o'xshab qolgan. Go'yoki kunduzi bo'lib qolsa, yorug'roq kuchli nur kelsa, ko'rmaydi. Bular deydi, vahobiylar deydi, bular kalakesarlar, bular terroristlar deydi. Xuddi ko'rshapalakka o'xshab. Hamma joy zulmat bo'lsa, sal bir joydan chiqib turgan xira bir nur, o'sha go'yoki nur unga. Hozirgi kunda bizning insonlar mana shunga o'xshab qolyapti. Ana bu aldanayotganligi, masalan, bizdagi muftilar o'shani namozini o'qidi, bizdagi domlalar o'shani haqiga duo qilyotibdi, mana shu bilan aldanayapti. Bu mana bu zulmatda ichida qolib ketgan xira sharpalar bilan aldanayotgan ko'rshapalakka o'xshaydi. Odam naqa bo'lmasligi kerak. Musulmon inson qalbi ko'zi ochiq bo'lishi kerak. Alloh taolo kofirlarni sifatida uni aytgan, summun bukmun umyun. Ular shunaqa kar, ko'r, eshitmaydigan degan u mu'minning sifati emas bu. Alloh taolo bizga oyatda aytadi. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahud wan nasara awliya. Ey iymon keltirganlar, yahud nasoniylarni o'zlaringa do'st tutmanglar deydi. Kimdir aytishi mumkin, bu Karimov yahudmidi, nasroniymidi? Bu yahud nasroniydan battar edi. O'sha yahud nasoniylarni do'st tutib, yahud nasroniydan battar bo'lgan inson edi. U yahudiylikni ham, nasroniylikni ham hech qanaqangi dinni bizda din tutqizmayotgan inson edi. Bizdagi musulmonlar din deb yurgan din islom dini emas bu. Bu oyatni bu yerga keltirishligimdan maqsad Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat kelgan. Abu Musa radhiyallohu anhu bir nasroniyni yozuvchi qilib olgan o'ziga. Yozuvchi. Ya'ni u arab davrlarida yozishni biladigan insonlar kam bo'lgan. Shuning uchun bir nasroniyni olib kelgan, yozishni bilasanmi desa, yozishni bilaman, o'ziga yozuvchi qilib olgan. Davlat ishida bir ma'lum narsalarda devonlar yoki boshqalar yozish uchun yozuvchi qilib oladi. Shunda Umar radhiyallohu anhu bundan xabar topib qolib Abu Musa'ni olib kelib yuqoridagi oyatni o'qib beradi. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Ey iymon keltirganlar, yahud nasroniylarni do'st tutmanglar deydi. Ya'ni hozir nasroniyni yozuvchi qilib oldi xolos Abu Musa. Ular kelib uni do'st tutmanglar deyapdi. Shuning uchun ham Abu Musa al-Shari'i bunday aytadiki, "Vallohi ma tavallaytuhu innama kana yaktub." Men uni do'st tutganim yo'q, u yozardi shunchaki deydi. Shunchaki yozar edi mana. Umar roziyallohu anhu shunday aytadiki, "Sen nima islom ahlida boshqa yozuvchi qurib ketganmidi senga?" Islom ahlida senga yozuvchi qurib ketganmidi deydi. Mana shunaqa hozirgi kunda ham shunaqa. Insonlarga ta'zim qilishga odam qurib ketgan, ya'ni tinchlikni saqlab turganligini ramzi qilishga yoki bizga ana shu bir o'rnak bo'lishga, suratini qo'yib olishga, gaplarini bir tarzda qo'yib olishga boshqa inson qurib ketganmi? Ya'ni bu bizda Qur'onimiz, sunnatimiz yo'qmi ibrat bo'ladigan? Biz ya'ni yo'limiz yo'qmi? O'shanaqangi kofir zolimning yo'liga muhtoj bo'lib qolganmizmi? Umar roziyallohu anhu Musa al-Ash'ariga aytadiki, La tudnihim iz aqsohumulloh. Alloh o'zidan yiroq qilgan odamni sen o'zingga yaqin tutmagin deydi. Va la ta'taminhum iz xawwanahumulloh. Alloh xoin degan insonni sen unga ishonib omonatni topshirmagin. Va la tu'izzahum ba'da an azallahumulloh. Alloh ularni xor qilgandan keyin seni ularni aziz qilmagin deydi. Bu zolimlar shunaqa Alloh xor qilgan insonlar. Ularni bir aziz qilinishligi bu mu'minning yo'li emas.
bu kofirni maqtashlik iymonni xatarda qoldiradi insonni. Endi to'g'ri, biz insonlardagi holatni buzayotgan inson asosiy o'sha muftiyatda o'tirganlar yoki o'sha domlalar insonlarga zalolatni ziynatlik qilib ko'rsatayotgan insonlar. Lekin haqiqat izlagan insonga topiladi. Inson g'ofil bo'lmasligi kerak. Takror aytamiz shu narsani. Inson ya'ni iymonni, islomni eng muqaddam qo'yishligi kerak. Hayot dunyodagi faqat tinchligini emas. Alloh taolo kofirlar haqida aytadi: "Ya'lamuna zohiran minal hayati dunyo va hum anil oxirati mughafilun." U kofirlar u faqat hayot dunyoni biladigan. Shu tinchligi bo'lsin, uy joyi bo'lsin deydigan u kofirlarda ishi. Ular oxiratdan g'aflatdadirlar deydi. U oxiratdan g'aflatda bo'lish faqat tinchligim bo'lsa bo'ldi deyish mu'min insonning ishi emas. Mu'min insonga hayotda din kerak. Agar shu din bo'lmasa, butun dunyo yaksa bo'lib ketsa ham bu hech qanaqangi janjal urush deyilmaydi. Qachon dinimizda biz tinch bo'lsak, ana shu tinchlikgina tinchlik deyiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: darslardan birida insonni yaxshi yomonligi odamlarni xohish bilan o'lchanmaydi degan ekansiz. Shuni sharhlab bersangiz degan ekanlar. Ya'ni buni ma'nosi o'sha darslarda aytganimizdek, bir inson bizga yaxshilik qilsa, balki butun olamga yaxshilik qilayotgan bo'lsa ham, hech kimga ziyoni tegmayotgan bo'lsa ham, biz o'sha insonni yaxshi inson deyishga shoshilmasligimiz kerak. Insonni insonlar ichida yaxshiligi bor, Allohning oldida yaxshiligi bor. Agar bir inson Allohning oldida yaxshi bo'lsa, tabiiyki insonlar oldida ham yaxshi inson bo'ladi. Allohning oldida yaxshi, lekin insonlar oldida yomon. Unaqa inson bo'lishi mumkin emas. Unaqa inson bo'lishi mumkin emas. Allohning oldida yaxshimi bandaning martabasi? Bu degani u banda ham Allohning haqqini ham bandalarning haqqini ham ado qilyapti. Shuning uchun Allohning oldida martabasi yaxshi degani. Lekin biz uni bila olmaymiz. Alloh biladi uni faqat. Kimning Alloh huzurida martabasi yaxshi, kimniki yomon, uni Alloh biladi. Rasululloh hadisda aytganlardek: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi ahli al-barri minkum." O'zlaringni o'zlaring maqtamanglar, sizlardan kim yaxshilik iymon ahli Alloh biladi deganlar. Buni aslida Alloh o'z so'zida ham aytgan: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqo." Sizlar o'zlaringni o'zlaring maqtavermanglar, kim taqvodorroq ekanligini Alloh biladi degan. Endi biz bilan bandalar o'rtasidagi muomalasida esa bir insonni yaxshilik yoki yomonligini biz uni iymoni bilan o'lchaymiz. Bizga kelayotgan yaxshiligi yoki bizga kelayotgan yomonligi uchun emas. Yuqorida aytganimizdek, butun olamga yaxshilik qilib yurgan bir insonlar bo'ladi, lekin kofir bo'ladi masalan. Bunda biz aniq ayta olamizki, Alloh huzurida pashshani qanotchaligi ham qadri yo'q bu odam. Butun olamga yaxshilik qilib yurgan bo'lsa ham, shu jumladan bizga yaxshilik qilib yurgan ham bo'lsa ham, to'g'ri, biz uni yaxshiligini qadrlaymiz. Qadrlaganimiz shunaqa bo'ladiki, unga yaxshiligiga yaxshilikcha mukofot qaytaramiz. Qadrladi degani bu yaxshi odam deymiz degani emas. Mana shuning uchun ham Oysha radhiyallohu anha so'raganlar: "Ya Rasululloh ibn Judan kana yaf'al va yaf'al yuqri ad-dayf va yut'imu al-masakin." Ibn Judan degan odam bo'lardi. Mehmon do'st edi, miskinlarga taom berar edi, nihoyatda sahih odam edi, ya'ni. Shu ishlari unga bir foyda beradimi deganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki: "La innahu lam yaqul yawman khat, Rabbi ighfirli khati'ati yawmiddin." Yo'q deganlar. Unga bu ishlari biror tasi zarracha foyda bermaydi. Chunki umrida hech qachon "Ey Robbim, meni qiyomatda shu xatolarimni mag'firat qilgin" demagan deganlar. Ya'ni kofir edi u. Inson kofirmi? Bu dunyoda qilgan hamma ishlari zarracha unga foydasi tegmaydi. Va u ishlari uchun biz uni yaxshi odam deb ham inobatga olmaymiz. Alloh taolo oyatda aytadiki: "Va qodimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura." Ular qilgan amallarini biz kelib havoga sochilgan qum kabi qildik deydi. Ya'ni zoyi qildik degani. Ular amal qilmadi emas, qildi. Shuning uchun hozirgi kofirlar ham amal qilmayapti emas, qilyapti. Masjidlar quryapti kofirlar. Yetimxonalar quryapti kofirlar.
yoki masalan yo'llarni isloh qilib sadaqa joriyalar qilyapti o'zlaricha, xalqqa manfaat keltiradigan maktab madrasalar quryapti. Bu degani ular yaxshi odam degani emas. Biz insonni ana shu bilan o'lchamasligimiz kerak. Mana yuqorida aytganimdek, jahiliyatda ham bunaqangi ishlarni qiladigan odamlar bor edi. Rivoyatlarda keyinki o'sha Ibn Judan degan odamning shunaqangi katta bir qozoni bor edi, narvon qo'yib chiqilardi qozoniga. Shuni to'ldirib ovqat qilib odamlarga xayr ihson qilib tarqatar edi. Lekin hech qanday foyda tegmaydi unga dedilar. Chunki bu Alloh uchun ixlos bilan qilmagan bu amalni. Alloh taolo oyatda aytganki, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan solihan va la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Kim Rabbisiga yo'liqishlik umidida bo'lsa, amalni qilganda solih qilib qilsin. Har qanday amal emas, solih qilib. Solih qilib degani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq ravishda qilsin, o'z boshimchalik qilib emas. Bu amalni qabul bo'lishini birinchi sharti. Ikkinchi sharti Robbisining ibodatida birovni unga shirik qilmasin. Ya'ni birov uchun qilmasin. Odamlar uchun, boshqa uchun degan gap. Kim agar ibodatida, amalida ana shu ikki shart yo'qolsa, Alloh uchun qilish va Rasululloh aytgandek qilib qilish, uni amali butun dunyoni obod qilish bo'lsa ham amal sanalmaydi. O inson yaxshi inson sanalmaydi. Biz insonni Alloh huzuridagi martabasi bilan o'lchaymiz. Ya'ni iymon keltirgan yoki yo'qligi bilan. Uni bu dunyoda bizga kelayotgan yaxshiligi orqali o'lchamaymiz. Shuning uchun mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qancha yaxshilik qilgan amakilari Abu Talib bor edi. U kishi yaxshi inson edi, deyilmadi hech tarixda. Rasulullohni e'zozladi, himoya qildi. Lekin shu yaxshi inson emasligiga dalilki, Alloh rasuliga ijozat bermadi shu amakilariga bir og'iz istig'for aytishlikka. Agarchi shunchalik Rasulullohga yaxshilik qilgan bo'lsa ham. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlarining onalari. Rasulullohni dunyoga keltirgan ayol hech qanday jamiyatda yomon ayol emas edi u ayol. Tamomiy pokiza, iffatlik, to'g'ri so'z, rostgo'y, hamma xulqlari joyida ayol. Xuddi shunday otalari ham. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlaridek, "Istazantu robbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Wa istazantuhu an azura qabraha fa azina li." Rasululloh aytganlar, Robbimdan onamga istig'for aytay deb izn so'raganimda izn bermadi deganlar. Hech bo'lmasam qabrini ziyorat qilay deganimda izn berdi deganlar. Lekin istig'for aytmaydi. Shunchaki borib qabrini ziyorat qilib keladi. Ya'ni duo ham qilmaydi, shunchaki borib qabrga borib o'tirib tomosha qilib keladi. Sallallohu alayhi vasallam. Otalari ham, onalari ham shunday yaxshi inson bo'lishiga qaramasdan, jamiyatga birovga zarar tegan inson bo'lishiga, bo'lmasligiga qaramasdan, baribir ularga mana bir mag'firat tilab duo qilishdan qaytardi Alloh. Rasulini ota-onasi bo'lsa ham. Chunki Alloh huzurida ular iymondagi insonlar emas edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun o'zlari og'izlaridan aytdilar, "Abavoya finnar, ota-onam jahannamda" deganlar. Bizda insonlarda hozir shunaqa narsa yo'qolgan. Bir inson yomon odam desa, sizga haligini sifatlarini sanab ketadi. "Ha, bu odam nimaga yomon odam bo'ladi? Mana rostgo'y" deydi. To'g'ri so'z, va'dasiga vafo qiladi. Birovni haqqini yemaydi, ichmaydi, chokmaydi. Shundan ham yaxshi odam bo'ladim deb ketadi. Lekin o'sha odamga qarasak, namoz o'qimaydi o'zi. Shu qilayotgan ishlarini birortasini Alloh uchun, Rasul uchun deb qilmaydi. Shunchaki uni o'zi shunchaki tabiat. Bizda nazdimizda ham, Alloh nazdida ham odam yaxshi odam deyilmaydi shuning uchun. Balki hozirgi kunda odamlar shu darajada iymon va kufrni haqiqatini unutib qo'yishganki, o'sha odamni musulmon deb siz bilan talashadi. Nimasi bor uni musulmonligi desa, ha mana deydi, rostgo'y deydi. Qayerda aytdi-ki, rostgo'ylik musulmonlikning alomati deb? Abu Sufyon mana kofirligida Hiroqil doliga borib bir og'iz ham yolg'on gapirmagandi. Or qilgandi yolg'on gapirishdan. Bu uni iymonga olib kirib qo'ymagan. Yoki yuqorida aytganimizdek, yetim miskinga xayr ihson sadaqa qilish, Ibn Judan qilar edi mana.
Oysha radhiyallohu anhu hadislarida keldi. Bu uni iymonga olib kirib qo'ymagan. İmanın uzun şartları var. Allah Resulü bilgiye birgen şartlar. Uşa şartlarda kıygen insan bizge yakşı insan. Şunun için Ahl-i Sünnet ve Cemaat itikadıda pasık Müslüman adaletli kafirden yakşı hesaplanadı. Yani bir Müslüman var. İçerdi, çökerdi, uğurluk kıladı. Lekin namazını kendi kımaydı. Allah dedi, Resulü dedi. Kıygen lekin işi masiyet. Ana shu musulmon bizga yaxshiroq bo'lishlik kerak. Ko'chada yurgan o'zicha adolatli bo'lsa ham bir kofirdan. Odamlardagi zalolatni ko'rinishlardan yana biri shu hozir. Men namoz o'qimasam ham, senga o'xshab roza tutmasam ham, senga o'xshab kazob emasman, ana namozxoningga o'xshab yolg'onchi emasman deydi. Bu shaytoniy o'lchov bu. Alloh rasulining o'lchovi emas. Yoki ba'zilar ochiqchasiga kofir bo'lgan odamlarni yaxshi deb o'tiradi. Mumin musulmonlardan. Masalan, ruslarni yoki g'arbliklarni, ha ular musulmon bo'lmasa ham mana musulmonlardan yaxshi deb o'tiradi. Mana musulmonlaringa o'xshab aldamaydi, mana musulmonlaringa o'xshab bir-birini ig'vo qilmaydi deb shunaqa gaplarni ko'tarib yuradi. To'g'ridir, haqiqatda biz inkor qilmaymiz, afsuski musulmonlarimiz shunaqadir. Haqiqatda g'arb yoki ruslar o'zlaricha adolatlidir. Lekin biz iymonni insonning yaxshi yomonligini bu bilan o'lchamaymiz. Allah Resulü'nün tarazı bile olacağımız. Bizi nafsımızda kilitken paydası yok ki zararıdan mas. Ana şu nesilerde çünmegenlikten her hil hazır gününde ihtilaflar kip çıkıyor. Bir tayfanı bir insan Müslüman bulsa hem hiç korkmasından palanı ileride var uğradı. Onge zerreçi çünkü yamanlı kip koygenlik için. Bir insanlarda hiç Allah Resulü'nün sözde irgeçkenlik yok ki başkası yok bulsa hem ularda mumunu kamil doğru uğradı. O'sha insonga unga bir foydasi kelib qolganligi uchun. Bunaqa o'lchanmaydi haqiqat. Bu mavzular aslida to'liq ma'lumot uchun Silsilaviy darslar guruhidagi aqida darslarida iymonni va islomni haqiqati boblari qo'yib borilyapti. O'shalarda inshaalloh ishtib borilsa, mana shu mavzular to'liq bayon qilingan. Alloh a'lam.